Hop, assalomu alaykum. Bizni Instagram'da kuzatib turganlar, bizni YouTube'da, platformada kuzatib turganlar, hammaga assalomu alaykum. Xo'p, demak, hammaga ovozim yaxshi eshitilayotgan bo'lsa, Instagram'da ham ovozim yaxshi eshitilyaptimi? Instagram'da ham tekshirib qo'yaylik. Yaxshi, bo'lmasam boshlaymiz. Demak, bugun nima bo'ladi? Har xil mana savollar yozibdi. Sizlarga qanday ishonsam bo'ladi? Hozir nimani oxirigacha ko'rsangiz, vebinarimizni oxirigacha ko'rsangiz, o'zingiz xulosa qilasiz, xudo xohlasa. Xo'p, demak, vebinarimizni boshlaymizmi? Odamlar qo'shilishda davom etyapti ekan, hali odamlar qo'shilib ketyapti. Ozgina kutib turamizmi? Kim nima deydi? Ozgina kutib turamiz deganlar plus qo'yinglar, kutmasdan boshlaymiz deganlar minus qo'yinglar. Chunki hali MDS'ga kirish uchun qanaqa daraja kerak? Hozir hammasiga javob beramiz, xudo xohlasa. Kutamizmi, kutmaymizmi? Nima bo'ladi? Xo'p, ozgina kutsak, uju ko'proq odamlar kiryapti-da hozir mana. Kirayotgan odamlar soni ko'payib boryapti. Va, minusda ko'payib ketyapti. Bo'ldi, yes. Bo'lmasa, kelinglar boshlaymiz. Demak, bugungi vebinarimiz, xudo xohlasa, Toshkentdagi Singapur Management rivojlantirish institutiga qanday qilib kirish mumkin? U inst haqida qanaqa ma'lumotlar bor? Universitet haqida ma'lumotlar beraman va o'sha universitetga qanday qilib kirish mumkin? Qanday qilib tayyorgarlik ko'rish kerak? Va bizda nima imkoniyatlar bor bu universitetga kirish uchun? Bularni batafsil tushuntirib beraman. Endi chatni yopib qo'yishimga to'g'ri keladi, meni chalg'itadi bo'lmasam. Mana chatni yopdim. Bo'ldi, endi boshlaymiz azizlar. Yana chatda chalg'imaymizda. Instagram'dakiler ham. Agar sizlarga slaytlarim ko'rinishi xohlasalaringiz, bizda Telegram botga kirib turib, platformamizga kirsangiz bo'ladi. Platformada men prezentatsiya qilib ko'rsatib beryapman. Instagram'da prezentatsiya ko'rinmaydi. Xo'p, demak, bugungi mavzuyimiz o'sha MDS Toshkent bo'lgani uchun hozir MDS haqida qisqacha sizlarga ma'lumot berishdan boshlayman. Demak, Singapur Management rivojlantirish instituti. Demak, bu o'zi qanaqa universitet? Bu universitet o'zi Singapurda ochilgan bo'lib, 1956-yilda ochilgan bu universitet Singapur davlatida. Hozirgi kunda chet elda 3 ta filialiga ega. Mana qaranglar, Malayziyada ochilgan 2013-yilda, Indiyada ochilgan 2015-yilda, ya'ni Hindistonda va O'zbekistonda 2008-yilda ochilgan bu universitet. Demak, bu universitetni ochilish tarixi qanaqa bo'lgan? Bizni birinchi prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimovni 691 farmoni qarori bilan 2007-yilda bu universitetni ochilishga farmon berilgan. Va bu qayerdan kelib chiqqan? Bizni prezidentimiz o'sha Singapurskiga borganda, Singapur davlatiga borganda, Singapurda ularni rivojlanishini, qanaqa o'sib ketayotganligini ko'rib, Singapurda eng yaxshi bitta universitetni filialini Toshkentda ochishga komanda berardi. Va shu bilan 2007-yilda bu universitetga tayyorgarliklar bino ajratiladi va universitet ochilib 2008-yilda уже birinchi qaldirg'ochlarni qabul qilishni boshlaydi. Xo'p, keyingisi. Demak, hozirgi kunga kelib Singapurskida har xil davlatlardan o'qituvchilar kelib dars beradi. Judayam ko'p o'qituvchilar mana har xil davlatlarda, misol uchun mana yozib qo'yilgan, Singapurdan keladi o'qituvchilar, Amerikadan keladi, Germaniya, Turkiya, Koreyadan, UKdan, Meksika, Ispaniya, South Korea, vashe ko'ryapsizlarmi? Har xil davlatlardan kelgan. Sydney tomonlardan ham bor edi, Avstraliyadan. Hozirga kelib ancha hozir o'qituvchilar ko'lami kengayib boryapti. Men shaxsan o'zim ham mana shu universitetni 2014-yilda tamomlaganman. Mana shu universitetda, demak, bu universitet har xil universitetlarni hamkorlik ostida fakultetlarni taklif qiladi. Men Wales universitetini fakultetini bitirganman, Banking and Finance fakulteti. Xo'p. Demak, mana bu universitetni partner universities, ya'ni hamkor universitetlari qaysilar? Hamkor universitetlari. Demak, University of Sunderland, UK, ya'ni Angliyaning Sunderland degan universiteti bilan hamkorlik qiladi. Bu Sunderland universitetini mana 1901 yilda tashkil topgan universitet.
1992 yılda üniversite makamı verilgen onlarga 20 mingdan ortiq scholars studying university of Sunderland program worldwide. Qarang 20 mingdan ortiq talabalar bu yerda bitirib chiqib ketishgan. Demak, ranking bo'yicha 90-o'rinda turyapti universitetlar rangi 2017 yilda. Rankingi ham juda ham kuchli universitet Sunderland. Bu Sunderland demak bizga O'zbekistonda qanaqa takliflar beryapti? Xo'p. Qanaqa takliflar beradi mana? Programmalari Sunderland programmalari mana. Accounting and Finance fakulteti bor, Business and Management fakulteti bor, Business and Financial Management degan fakultet bor, Business and Marketing, Fashion Products and Promotion. Fakultetlari juda ham zo'r, hozirgi kunda juda kerak bo'lgan fakultetlar. Mana hozirgi kunda biz ko'proq agitatsiya qiladigan narsa bu Business and Management, Business and Marketing va Fashion Production, Promotion. Mana marketing yo'nalishini tanlaydigan abituriyentlarimiz uchun biz tavsiya beramiz Fashion Production, Marketing Management, Accounting and Finance, Financial Management. Bular o'zi eskirgan yo'nalish deb hisoblaymiz biz. Men masalan o'sha 2010 yilda o'qim yurtiga kirgan bo'lsam, 2014 bitirgan bo'lsam, bu davrda faqat iqtisodiyot, moliya yo'nalishi trendga chiqqan payt edi. Hamma abituriyentlar faqat iqtisodiyotga, temir yo'lga topshirsa ham iqtisodiyotga, moliyaga topshirsa ham iqtisodiyot. Xullas, qaysi universitetga topshirsa faqat iqtisodiyot fakultetiga topshirishgan edi. Lekin hozirgi kunga kelib turib, iqtisodiyot fakultetlari uje trendda emas. Hozir trendda bo'lgan fakultetlar bular marketing yo'nalishi, HR yo'nalishi, business administration yo'nalishi, turizm yo'nalishlari bular hozir trendga chiqqan yo'nalishlar. Xo'p, ana endi keyingi universitet bu Bangor universiteti. Bu ham UKda universiteti. Bangor universiteti 1884 yılda tashkil topgan edilar, qaraylar UKda. UKda shunda tashkil topgan. Hozir mana top universitetlarning 62-o'rinda turadi. UK bo'yicha eng top universitetlarning 62-o'rinda turadi. Xo'p, juda ham kuchli universitet. Bu universitet qanaqa fakultetlar taklif qiladi? Banking and Finance faculty, Business Economics, Financial Investment and Risk, Industrial Management, International Business and Tourism and Hospitality, Tourism and Hospitality Management, Computer Information Systems for Business. Demak, qarang, bu Bangor universitetini bizga kerak bo'ladigan eng zo'r fakultetlari bu turizm fakulteti. Turizm hozir hammaga biz tavsiya qilayotgan yo'nalishlardan bittasi turizm. Bu karantin paytida turizm o'ldi-ku degan har xil fikrlar bor, lekin bu karantin har doim bo'ladi degani emas. Mana uje turizmga asoslangan davlatlar, mana misol uchun Dubay davlatini oladigan bo'lsak, mana tezlik bilan karantindan keyin o'zini tiklab olishyapti. Tezlik bilan turizm yo'llarini ochib turib, turizmga qaytishdi ular. Shuning uchun turizm fakultetini trendda desak bo'ladi, trendda ketayotgan fakultet. Hozir O'zbekistonda ham juda ham ehtiyojmand bo'lgan yana bitta yo'nalish bu investment and risk, risk management yo'nalishi, ya'ni investitsiya. O'zbekistonga mana investitsiya jalb qilinyapti. Investorlar qanchalik bizni riskimiz kafolatlangan, qanchalik bizni investitsiya qilgan pulimiz kafolatlangan degan savolda mana shunaqangi yo'nalish paydo bo'ldi. Ya'ni investment va risk yo'nalishi paydo bo'lgan. Bu ham hozir trendga chiqayotgan yo'nalish. Demak, buni Bangor universiteti taklif qiladi. Ana endi Bangordan keyin qaysi universitet yaqinda ochilgan, yaqinda partnershipga erishgan bu Teesside University. Teesside bu ham UKda universiteti, juda ham kuchli universitetdan bittasi bu. Juda ham kuchli. Bu universitet, qaraylar, bu universitet hozir taklif qilayotgan fakultetlar hozir O'zbekistonda pastda birinchi o'rinda turibdi. Endi qaraylar mana. Human Resource Management degan fakultetni bitta shu universitet taklif qilyapti hozir O'zbekistonda. International Business hammada bor, Westminsterda ham bor, boshqasida ham bor International Business. Lekin aynan mana shu Teesside universitetini menga yoqqan tomoni bu Human Resource Managementni taklif qilgani. O'zbekistonda xabaringizlar bor, HR yo'nalishi bo'yicha juda katta bo'shliq bor. Juda ham kamchiliklar juda ham ko'p HR sohasida. Aynan mana shu universitet hozir birinchilardan bo'lib shu fakultetni ochgan Human Resource Management. Hozir aynan trendga chiqqan fakultet. Men abituriyentlarimga maslahat beryapmanki, aynan Human Resource ga topshiringlar.
Sizler bitirgunda yani 4 yıldan kim bitirasizlar? 4 yılda o'sha 2025 yılda human resource bo'yicha juda ham katta proyektlar, juda katta bir loyihalar paydo bo'lgan bo'ladi. Hozir mana endi ehtiyoj sezildi, hamma hozir harakat qilyapti human resource'ni o'qishga, chet eldan treninglarni o'tishga, chet eldan borib ayrim adil kadrlar, ayrim kadroviklar chet el kurslarida o'qishyapti, katta pul to'lab o'qishyapti. Ana endi hozir abituriyentlarga zo'r imkoniyat bu aynan human resource fakultetini tanlaydigan bo'lsa, juda ham zo'r imkoniyatga ega bo'ladi. Project management bu ham zo'r narsa, ya'ni har xil mana proyektlar bor, mana davlatda o'zi ham har xil proyektlar, mana prezidentimiz zo'r-zo'r proyektlar tashkil qilib beryapti, lekin u proyektni maromiga yetkazib bajarilmayapti. Nimaga? Chunki proyekt ustida ishlash, proyektni amalga oshirish bo'yicha tajriba va bilim ko'nikmalari kamlik qilyapti. Demak, aynan bu universitet taklif qilayotgan project management fakulteti aynan mana shunaqa loyihalarda ustida ishlash uchun zo'r kadrlarni yetkazib beradigan fakultet hisoblanadi. Shunday ekan azizlar, Singapurski, mana tasavvur qilinglar, e'tibor bersalaring, Singapur Management Rivojlantirish Universiteti, lekin bu universitetning ichida yana universitetlar bor. Bu yerda franchising degan narsa bor, universitetlar maqomida ham franchising bor, ya'ni franshizasini olgan. Mana Singapur Management Rivojlantirish Instituti, o'sha Singapurdagisi UK dagi davlatlardan franshiza oladi. Mana Bangor Universiteti, Sunderland, biz o'qigan Wales Universiteti, bulardan franshizasini olib turib, ularni fakultetini taklif qiladi. O'shaning hisobiga talabalar birinchi kursdan so'ng ikkinchi kursda o'zi xohlagan universitetni tanlaydi. Masalan, kimdir foundation ya hammaga bir xil bo'ladi. Foundationdan so'ng T-Side, Tailing, Bangor, Sunderland uchta universitet beradi, uchalasidan bittasini tanlaydi va ichidagi fakultetni tanlaydi. O'sha tanlagandan keyin o'sha universitet taklif qilayotgan fakultetni o'sha universitet diplomini oladi. Singapur Management Rivojlantirish Universiteti diplomini emas, aynan mana shu universitetni diplomini oladi, ya'ni UK diplomini oladi. Xo'p. Demak, bu qisqacha Singapur Management Rivojlantirish Instituti haqida edi bu prezentatsiyamiz. Ana endi bu universitetga biz qanaqa qilib tayyorlaymiz, abituriyentlarni qanday tayyorlaymiz, o'sha haqida gaplashamiz azizlar. Universitet haqida ko'p to'xtalmayman, shu o'zingizlar uchun qisqacha ma'lumotga ega bo'ldilaring. Qanaqa fakulteti bor va hozir O'zbekistonda urvinini oladigan bo'lsak, eng top universitetlardan bittasi. Eng top deb ayta olaman, bemalol ayta olaman. Hozirgi kunda O'zbekiston bo'ylab eng top universitetlardan bittasi. Daje mana menga hozir abituriyentlar shunaqa savol berishyaptiki, agar men diplomatiyaga topshirsam, diplomatiyani maqomi Singapurskidan balandroq emasmi deganda men aytamanki, yo'q, baland emas. Diplomatiya bu mahalliy universitet, local university, mahalliy universitet. MDS bu international university, ya'ni xalqaro universitet. Siz diplomatiyani diplomini olib turib, xalqaro unvonga ega bo'la olmaysiz, lekin Singapurskidan diplomini olsangiz, siz xalqaro unvonga ega bo'lasiz. Va buni yana solishtirmasini hozir men prezentatsiyamni davomida tushuntirib o'taman. Xo'p, ana endi bizni mana shu chet el universitetlarga tayyorlash bo'yicha, chet el universitetlarga tayyorlash bo'yicha yangi loyiha qilganmiz. Biz 6 yildan davomida abituriyent tayyorlab kelyapmiz universitetlarga. Shu kunga qadar har xil universitetga abituriyent tayyorladik. Mana o'tgan yildan boshlab o'zimizga shunaqangi qaror qildikki, biz faqat chet el universitetiga tayyorlaymiz. Toshkentdagi chet el universitetlar filiallariga yoki chet eldagi o'zimizda hamkor universitetlar, bizda consulting bo'limimiz bor va chet eldan hamkor universitetlarimiz bor. Yaxshi universitetlar bilan hamkorlik o'rnatganmiz va o'sha universitetlarga biz tavsiya qilamiz va o'sha universitetlarni imtihonlariga tayyorlaymiz. Mana shu tayyorlash programmamiz hozirgi kunda Abituriyent 2.0 deb nomlandi. Ya'ni Abituriyent 2.0. Nima uchun 2.0 deymiz? Chunki update bo'lgan. Abituriyent tayyorlash programmasidan ko'ra Abituriyent 2.0 programmasi yana ham kuchaytirilgan. Ichiga qo'shimcha loyihalar qo'shilgan, qo'shimcha treninglar, qo'shimcha darslar qo'shilgan. Buni men sizlarga hozir batafsil tushuntirib beraman. Demak, bu loyiha kimlar uchun? Bu loyihaning asosiy maqsadi o'zi nima? Abituriyent qanday maqsad qo'yish kerak? Bu loyiha qaysi fanlar o'rgatiladi? Abituriyentga motivatsiya va biznes trening nima uchun kerak? Mnemonika abituriyentga nima uchun kerak? 2000 yil eskicha qarashlari va mening qarashlarim haqida gaplashamiz. Bu loyihani tugatgandan so'ng abituriyentlar qaysi universitetlarga kira oladi? O'sha universitetlarni sanab o'tamiz. Xo'p, keyingisi
Ana endi bugungi vebinarimiz davomida biz ong osti bilan ishlashni o'rganamiz, dunyo qarash haqida gaplashamiz. Bu loyihada kimlar dars beradi? Ya'ni bizning o'qituvchilar kim? Qanaqa o'qituvchilar, qanaqa darajadagi o'qituvchilar dars beradi? U haqida gaplashamiz. Bu loyiha orqali abituriyentlar va ota-onalar nimalarga erisha oladi? Bular haqida gaplashamiz. Nima uchun aynan targetda o'qish kerak har bitta abituriyent? Bu haqida gaplashamiz. Kurs summasi va abituriyent loyihasida o'qish uchun nimalar qilish kerak va savol-javoblar haqida gaplashamiz. Demak, bitta sizlar bilan hozir plus minus qolamiz. Chatni ochdim, chatni ochdim. Sizlarga shunaqa savol. Bizni kim qayerdan kuzatib turibdi? O'zini kuzatib turgan joyini yozsin. Kim Toshkentdan, kim Surxondaryo, Termiz, Buxoro, Farg'ona, Andijon, kim Tojikistondan kuzatyapti? Kim hamma o'zini hududini yozsin, bitta ko'rib olaylik auditoriyamiz qanaqa. Zo'r. Demak, butun viloyatdan bor, Rossiyadan ham bor. Boya menga Telegram'dan chiqishdi, Tojikistondan bolalar chiqishdi. Tojikistondan kuzatib turganlar, Tojikiston deb yozinglar. Zo'r, zo'r. Demak, butun viloyatdan bor. Ana endi auditoriya ota-onalar ko'pmi? Ota-onalar bir raqamini qo'ysin, abituriyentlar 0 raqamini qo'ysin. Bilib olaylik, ota-ona bilan abituriyentlar kim bizni kuzatyapti? Ko'proq abituriyentlarmi, ota-onalarmi? Ota-onalar bir raqamini qo'yinglar. Abituriyentlar 0 raqamini qo'yinglar. Demak, abituriyent ko'proq bo'lyapti, to'g'rimi? Abituriyent, student, studentlar ham bor, o'quvchilar. Ota-ona bitta, ikkita. Aha, ota-onalar ham bor ekan. Demak, ota-ona bilan birga o'tirgan abituriyentlar bir chiziqcha 0 ni qo'ysalaring ham bo'ladi. 1 0 bu tushunamiz, ota-ona bilan birga o'tiribdi abituriyent. Zo'r, zo'r. Yaxshi. Demak, davom etamiz azizlar. Demak, qaranglar. Bu loyihamiz kimlar uchun? Bu loyiha aynan 10-11 sinflar uchun mo'ljallangan loyiha yoki imtihonlardan yiqilgan abituriyentlar uchun mo'ljallangan yoki-da mahalliy universitetlarning yoki Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston universitetlarida birinchi kursga kirgan talabalar uchun mo'ljallangan bu loyiha. Ana endi. Bu loyihaning asosiy maqsadi nima? Bu loyihaning asosiy maqsadi o'zimizni targetning, ya'ni target o'quv markazimizning, target brendimizning motosdan kelib chiqadi, ya'ni improve yourself value. Targetning o'zining motosi, maqsadi bu improve yourself value, ya'ni har bir insonni o'zini qadrini ko'tarish. Har bir inson o'zini qadri ustida ishlash kerak, qadrini oshirish kerak. Biz qanday hissa qo'shamiz insonni qadrini oshirishga? Uni dunyo qarashiga hissamizni qo'shamiz, fikrlashiga hissamizni qo'shamiz, bilim beramiz, yo'nalish ko'rsatamiz, kasb o'rgatamiz. Shu orqali biz insonlarni qadrini oshirishga ishlaymiz. Demak, bu loyihaning maqsadi yoshlarni jamiyatda o'z o'rnini topishi va muvaffaqiyatga o'zi mustaqil erishishiga ko'maklashish. Ya'ni har bitta abituriyent o'zi mustaqillikka, mustaqil muvaffaqiyatlarga erishishga ko'maklashish. Kimnidir yordami bilan, kimnidir xizmati bilan mustaqillik muvaffaqiyatga erishish emas, aynan o'zining kuchi bilan muvaffaqiyatga erishishga biz ko'maklashamiz. Abituriyentlarni chet el universitetlariga yoki Toshkentdagi chet el universitetlarining filiallariga tayyorlash va o'zimizning consulting xizmatimiz orqali chet el universitetlariga dokument topshirib kirgizish va talabalik vizasigacha biz support qilamiz azizlar. Talabalik vizasi bu juda ham muhim. Talabalik vizasini olishga support qilamiz. Ya'ni konsul posolstvagacha yordam beramiz. Viza olib bera olmaymiz, lekin viza olishga to'liqligicha yordam beramiz. Intervyuda qanaqa o'tish kerak, qanaqa savol-javob, intervyudan o'tish sirlari hammasini ko'nikmalarni o'rgatamiz. Yana bitta maqsadimiz talabalik davrida va talabalikdan so'ng yaxshi pul topa oladigan kadr bo'lib yetkazish. Yaxshi pul topa oladigan inson bo'lish kelajakda va o'zi xohlagan kichik biznes bilan shug'ullanishni boshlashiga ko'maklashamiz. Mana bu loyihaning asosiy maqsadi e'tibor bering, faqatgina universitetga kirgizish emas. To'g'ri universitet tanlab, to'g'ri sohani tanlash va yaxshi pul topishga o'rgatish. Yaxshi pul topish uchun odam o'zi oldin yaxshi mutaxassis bo'lish kerak. Yaxshi mutaxassis bo'lgandan keyin yaxshi pul topa oladi. Xo'p. Demak, abituriyentga qanday maqsad qo'yish kerak mana azizlar? Demak, abituriyent o'qishga kirishdan oldin birinchi o'rinda maqsad qo'yishni o'rganib olish kerak. Universitetga kirish bu maqsad emas azizlar. Mana ko'pchilik o'ziga maqsad sifatida qaraydi universitetga kirishni. Lekin menga afsuski universitetga kirish bu maqsad emas. Maqsad bu kelajakda kim bo'lish, qaysi sohani egasi bo'lish, qanaqa biznesni egallash. Mana bu maqsad. Demak, biz birinchi kasbni tanlab olamiz. Kelajakda kim bo'lishini belgilab olamiz. So'ng o'sha kasbga mos universitet tanlaymiz. Agar
turizm sohasida professional bo'lmoqchi bo'lgan, zo'r biznes qilmoqchi bo'lgan inson bo'lsangiz, demak turizmda qaysi universitet zo'r, o'shani tanlaymiz. Hozir O'zbekistonda turizm bo'yicha eng zo'r universitet bu Singapur Management rivojlantirish instituti. Boshqa universitetda menimcha turizm masalasini to'g'risi yaxshi bilmayman. Men bilganim Toshkent bo'yicha eng zo'ri hozir Singapur. Chet elga chiqadigan bo'lsangiz, chet elda bundan da imkoniyatlar ko'p. Xo'p, maqsadda demak halollik va islomiy bo'lish kerak. Har bitta abituriyentimga maqsad qo'yganda halollik va islomiy bo'lishni o'rgatamiz. Bu qanaqa, nima deganim? Mana sizlarga misollar bilan tushuntiraman. Bir yili bir abituriyentdan so'raganimda, "Nega sen Avtodorojniy universitetiga diplomingni topshirding? Sen aynan shu Avtodorojniyga o'qishingga nima turtki bo'ldi?" desam, "Men kelajakda gay bo'lmoqchiman" dedi. "Mana shu universitetni bitirsamgina gay bo'lar ekanman. Men bitiramanda ko'chada gay bo'lib ishlayman." "Nimaga aynan gay?" "Chunki gay deydi, ko'chada har kuni kassasi bor ekan. Har kuni pul topar ekan ko'chada. Va u pulni bir oyga hisoblab ko'rsam, yaxshigina pul topar ekanman. Kim ofisda o'tirib, kimdandir gap eshitib o'tirib ishlagandan ko'ra, gay bo'lib ko'chada ishlasam men ko'proq pul topar ekanman" deydi. Qani fikrlash qanaqa? Demak, u kimdandir taqlid qilgan, kimgadir, kimdandir o'rgangan bu gapni yoki atrofida kimdir unga maslahat bergan. Ya'ni gay ko'p topadi degan maslahatni bergan yoki tanish bilishli gay bo'lib ishlaydi. Ana endi bu yerdan lekin maqsadni taroziga qo'yadigan bo'lsang, maqsadda halollik yo'q. Islomiy emas bu maqsad. Ya'ni gay bo'lib turib oylik haqida gapirmayapti, premiya haqida gapirmayapti, lekin ko'chadan turib topadigan porasini hisobga olib men gay bo'laman deyapti. Ya'ni maqsad pora orqali oila boqish, tirikchilik qilishni o'ziga maqsad qo'ygan. Bu uje islomiy emas, azizlar. Biz bunaqa fikrlashdan qaytaramiz. Keyingisi, o'qituvchi misolida yana bir abituriyentdan so'raganimizda, u jahon tillariga universitetga dokument topshirgan abituriyent va "Nima uchun jahon tillariga topshirding?" desam, "Ertaga bitiramanda aynan shu universitetda men o'qituvchilik pozitsiyasida ishlayman" deyapti. Va nimaga aynan shu universitet, nimaga aynan o'qituvchilik universitetda? Nega maktabda emas? Nega shaxsiy maktablarda emas? Nega o'quv markazlarida emas, aynan universitetda o'qituvchilik qilmoqchisan desam, "O'qituvchilar sessiya paytida yaxshi pul topadi" deydi. "O'quvchilardan yaxshigina pul yig'im-terim qiladi." Qarang, abituriyentni fikrlashi qanaqa buzuq, islomiy emas. Poraga nisbatan ehtiyoji juda katta. O'ylaydiki, "Ertaga o'qituvchi bo'lsam, o'zi o'qituvchilik bu sharafli kasb." Lekin o'qituvchilik maqomini u poraxo'r maqomiga aylantirib qo'yapti. Abituriyentda ayb yo'q, chunki abituriyent atrofidagilar shunaqa maslahat bergan. "Sen shu universitetga kirsang bo'ladi, sen o'qituvchilik tanlasang bo'ladi, sen mana shunday qilsam yaxshi pul topasan" deb unga atrofidagilar maslahat bergan. Ya'ni abituriyent shunaqangi davr bo'ladiki, abituriyentda uni kim qayerga yo'naltirsa, o'sha tomonga qarab burilib ketadigan payti bo'ladi. Demak, abituriyentga to'g'ri yo'nalishni ko'rsatish ham ustozlar uchun, unga repetitorlik qilayotgan ustozning bu mas'uliyati. O'qituvchilarda shunaqa mas'uliyat borki, mana men o'zimni jamoamga shunaqa narsani doim singdirib kelaman. Biz faqatgina bilim berish emas bizning vazifamiz. Biz to'g'ri yo'l ko'rsatish ham bizning vazifamiz hisoblanadi. Demak, islomiy yo'l ko'rsatish, islomiy maqsad qo'yishni o'rgatish ham qaysidir ma'noda bizning vazifamizga kirar ekan, azizlar. Demak, o'qituvchilik bu shunaqangi sharafki, insonni ertaga kelajakda kim bo'lishiga ozmi ko'pmi hissa qo'shadigan inson hisoblanar ekan. Demak, azizlar, biz aynan mana shu loyihamiz orqali abituriyentlarimizga islomiy maqsad qo'yishini, to'g'ri yo'ldan yurishini va ertaga oilasini halol rizq bilan boqishini o'rgatamiz, azizlar. Bundan tashqari, mana ko'plab studentlar bor oramizda, to'g'rimi? Ko'plab studentlardan bir xillarini mana kuzatyapman, daje o'zimda abituriyentlarimni ichimda, hozir o'qiyotgan abituriyentlarimni ichida ham kuzatildi va uni tezlik bilan bartaraf qildik. Ya'ni yoshlar ko'pchiligi hozir CTV marketingga qo'shilib qolgan. CTV marketing Malayziyani dorilarini sotishayotgan ekan. Har xil yana CTV marketinglar bor, har xil turi bor, buni bilasizlar. Yoshlar hozir CTV marketingga qo'shilib qolishyapti. Azizlar, bu CTV marketing qaysi biri islomiy, qaysi biri islomiy emas, buni oldin bilib keyin shug'ullanish kerak. Aksariyat CTV marketinglar bu islomiy ishlamaydi. Ayrimlari bo'lishi mumkin, men to'chnisini ayta olmayman, lekin ayrimlari islomiy bo'lishi mumkin, lekin bu juda ham ehtimolligi past. Aksariyat CTV marketing bu noshariy ishlaydi, azizlar. Islomga to'g'ri kelmaydi. Ehtiyot bo'lish kerak. Agar ota-onalar o'tirgan bo'lsa, farzandingiz mana shunaqangi
CTV marketinglarga aralashib qolganmi, yo'qmi, shu narsani albatta kuzating. Keyingisi, Forex degan bir balo chiqqan. Azizlar, Forex bu bir qumorning bir turi. Bu trading, ya'ni speculation deydi. Bu qumor o'ynash, ya'ni qaysidir kompaniyaning aksiyasini qaysidir vaqtda sotib olib, qaytarib sotish bu internet orqali qiladi, lekin bunga o'sha islom moliyasini o'zini fatvosi bor, ya'ni bu speculation islomiy emas deb fatvo chiqarilgan. Aziz abituriyentlar, siz pul topaman deb bunaqangi yo'llarga kirib qolmasligingizni tavsiya beramiz va o'zimizda o'qitayotgan abituriyentlarga bunaqangi noislomiy bo'lgan yo'nalishlarga yurishni hech qachon tavsiya bermaymiz. Bu narsani juda qattiq qaraylik, chunki yoshlarda hozir miyasida qanaqasidir ma'noda bo'shliq bor. Kimdir uni kelib turib, "Mana unaqa yo'l bilan sen ko'p pul topasan, mana unaqa yo'l bilan yaxshi pul topasan" desa, tappa o'sha tomonga burilib ketib qolyapti yoshlar. Lekin to'xta, bu yo'nalishing islomiymi? Bizning shariatimizga to'g'ri keladimi, yo'qmi deb bir og'iz so'rash yo'q. Mana shu narsaga e'tibor beringlar azizlar. Demak, yana abituriyentga shunaqangi maqsad qo'yishni o'rgataman. Farzand tarbiyasini o'ylab qadam bosing deyman. Bu nima degani? Hozirgi kunda siz bosayotgan qadamingiz ertaga farzandingizni tarbiyalashda juda katta rol o'ynaydi. Agar siz hozir qing'ir yo'llardan yursangiz, g'irrom ishlar bilan yursangiz, universitetga kirishda qanaqadir pul bilan o'qishga kirib yoki g'irrom yo'llar bilan universitetda o'qiydigan bo'lsangiz, ertaga farzandingizni oldida tilingiz qirib bo'lib qoladi. Uyalib qolasiz. Ertaga farzandingizga "Sen yaxshi universitetda o'qishing kerak. Sen universitetga bilming bilan kirish kerak" deganda, "Kechirasiz ota, siz yoki ona qanday qilib universitetga kirgansiz? Siz qaysi universitetni bitirgansiz?" degan savol berganda, "Bilimingiz bilan kirganmisiz?" degan savol bersa, o'sha sizlar tilinglar qisiq bo'lib qolmasligi uchun hozirdan to'g'ri qadam qo'yish kerak. Hozirdan g'irrom yo'lini bosmaslik kerak azizlar. To'g'ri o'zini bilimi bilan, kuchi bilan yaxshi universitetga o'qishga kirish kerak, ertaga farzandini oldida yuzi yorug' bo'lishi uchun. Mana bizda abituriyentga qanaqa treninglar qilamiz. O'z ustida ishlashni maqsad qo'yish shart. Abituriyent o'z ustida ishlashga maqsad qo'yish shart. Ya'ni bitta narsani bilinglar, men doim ta'kidlayman, talabalik davri bu shaxsiy rivojlanish davri. Bu meni o'zimga moto qo'yib olganman. O'zimni abituriyentlarimga doim ta'kidlab kelaman. Talabalik davri bu o'z ustida ishlash, shaxsiy rivojlanish davri. Abituriyentlik davri o'sha shaxsiy rivojlanishning birinchi qadami. Abituriyentlik davrida kim o'zini ustida ishlasa, o'zini bilimi uchun ishlasa, ertaga talaba bo'lganda ham u qiynalmasdan o'zini ustida ishlashni davom ettiradi. Shaxsiy ehtiyojlari uchun talabalar shaxsiy ehtiyojlari uchungina ishlashi shart. Umuman ishlamasdan faqat o'qish, o'qish unaqasi bo'lmaydi. Men tavsiya beraman, talabalik davrida ishlash kerak. O'zini ehtiyojiga yetadigan miqdorda ishlash kerak. Va qanaqa ish qilish kerak? Kontraktini to'lay oladigan, pulni topa oladigan ishni qilish kerak azizlar. Borib turib ofitsiantlik qilishni umuman, qayergadir borib guruchchilik qilish, yuk tashish yoki bozorga chiqib sotuvchilik qilish, buni hech qachon men tavsiya bermayman. Men tavsiya beraman abituriyentlarimga, ertaga talaba bo'lgandan keyin olgan bilimni, abituriyentlik paytida o'rgangan bilimni sotishni o'rganish kerak azizlar. Ingliz tilini zo'r o'rganing. Ingliz tili bu tirikchilik. Men o'zim doim ta'kidlayman abituriyentlarimga, ingliz tilini bilish bu tirikchilik. Yaxshigina tirikchilik. Mana men xudoga shukr ingliz tilini bilganim uchun o'quv markaz ocha oldim. O'quv markazni katta qila oldim. Filiallar ochdim. 100 dan ortiq xodimni ish bilan ta'minladim. Nimaga? Ingliz tilini bilganim uchun. Agar men ingliz tilini bilmaganimda men bilmadim, uchim center boshqara olmagan bo'lardim. Xohlagan o'qituvchi kelib laqillatib ketavergan bo'lardim. Lekin xudoga shukr, hozir ingliz tilini bilganim uchun ingliz tili o'qituvchilar uje o'zimga o'xshaganlar yig'iladi-da. Agar men ingliz tilida tupoy bo'lganimda atrofimga tupoy o'qituvchilar yig'ilgan bo'lardi. O'zim ingliz tilida yaxshimanki, xudoga shukr, atrofimga eng kuchlilarni yig'aman. O'zim saralab-saralab yig'aman o'qituvchilarni. Mana sizga oddiy misol. Ingliz tilini bilish bu tirikchilik. O'qishga kirgan talaba talabalik davrini o'ziga 4 yil ichida o'zini bilimini sotib, pulini kontraktiga to'lab, o'zini ustida ishlash kerak. Kerak emas borib ofitsiantlik qilishingizlar. Juda ko'p mana Toshkentda juda ko'p kafega kirgan bo'lsam, aksariyatida talabalar ishlaydi. To'yxonalarga mana, to'yxonalarga boring, to'yga kiring, xizmat qilayotgan ofitsiant shuni ushab, "Kechirasan, sen qaysi universitetda o'qiysan?" deng, aytib beradi qaysi universitetda o'qiyotganligini.
Qaysi universitet? Juda ham ko'p talabalar hozir ertalab oshga chiqishyapti, to'yxonalarda yuribdi, restoranlarda yuribdi, ofitsiant bo'lib. Azizlar, bu uyat bu. Vobshe talabalik anaqasiga nomiga, shaniga bu uyat bu. Talaba chiqib ofitsiantlik qilishi. Repetitorlik qilsin, yaxshi pul topsin. Xo'p, bu loyihada qaysi fanlar o'rgatiladi? Ketdik. Demak, azizlar, bu loyihada qaysi fanlar o'rgatiladi? Demak, boshqa joylardan, boshqa o'quv kurslaridan farqimiz nimada? Birinchi o'rinda trening kurslari. Trening kurslari bu abituriyentga to'g'ri maqsad qo'yish, to'g'ri universitet tanlash, yaxshi pul topish, qimmat pulga ishlash, o'zini ustida ishlash bo'yicha trening, biznes treninglar, motivatsion treninglar aynan mana shu treningning ichiga kiradi. Bundan tashqari psixologik treninglar bor. O'zimda shaxsiy ustozim bor, psixologiya yo'nalishi bo'yicha ustozim ham dars beradi bu trening kursimizda. Hozir unga batafsil to'xtalaman. Demak, trening kurslarini aksariyatini o'zim olib boraman. Ayrimlarda ustozlarim keladi. Biznes bo'yicha o'zimning ustozim bor, psixologiya bo'yicha o'zimning ustozim bor. Demak, trening darslarim kurs davomida 30 ta trening darsimiz bor va muvaffaqiyatga erishgan insonlardan tashrif buyurtiraman. O'zimni chet elda o'qigan, muvaffaqiyatga erishgan insonlar bu kursga kelib tavsiyalarini beradi. O'zini qanday qilib muvaffaqiyatga erishganini mana shu kursda gapirib beradi. Bu abituriyentlar uchun juda ham kuchli motivatsiya bo'ladi. Demak, minimum aka kursi abituriyentlar majburiy mnemonikani o'rganadi. Bu nima uchun kerak? Abituriyentni miyasini rivojlantirish uchun, shaxsiy o'sishi uchun, notiqlik san'ati, kuchli xotiraga ega bo'lishi uchun mnemonika juda ham zarur aslida. O'shaning uchun mnemonika qo'shganmiz. IELTS kurslari, IELTS kursiga, demak, ingliz tilini o'rgatishda biz shadowing 2.0 metodikasi asosida o'rgatamiz. Amerikaning shadowing sistemasi asosida bizda darslarimiz tashkillashtirilgan. Bizning ingliz tili o'tadigan metodikamiz bu Amerikaning shadowing sistemasida asoslanadi. Mana shu sistema bo'yicha biz IELTS'dan dars beramiz bu programmaning ichida. Matematika va logika darslari har qanday universitetga kirar ekan abituriyent matematikani o'rganish majburiy bizda. Matematika va logika majbur o'qitiladi. Demak, matematikani yaxshi bilgan insonni hayotda ko'ring qanaqa natijalarga erishadi. Matematikasi yaxshi bo'lmagan insonlar qaysi yo'nalishda ketadi? O'shaning uchun biz doim matematikani majburiy deb sanaymiz va matematika insonni IQ'sini oshiradi azizlar. Har bir inson o'zini dunyoqarashini kengaytirmoqchi, fikrlashi, nutqini rivojlantirmoqchimi, IQ'si kuchayishi kerak. IQ'ni hamma eshitgan bo'lsa kerak, IQ nimaligini. Demak, insonni logikasini rivojlantirish kerak. Ana shu logikani rivojlantirish uchun matematika juda ham zarur. Demak, fizika darsimiz bor. Bu ayrim fakultetlarga, Inha va Turin universitetiga kiraman degan abituriyentlarimizga fizika qo'shiladi. Lekin abituriyent 2.0 loyihamiz bu mana 2 haftadan keyin yopiladi qabuli. Bu loyihada fizikaga ulgurmaymiz, chunki vaqtimiz juda ham kam. Yanvar oyidan abituriyent 3.0 loyihamiz chiqadi. Bu faqatgina 10-chi sinflar uchun. Ana shu 10-chi sinflarda fizika fani qo'shiladi. Kim IT yo'nalishiga qiziqadi, Inha universitetiga. Kim logistikaga qiziqadi, Inha universitetiga. Kim politexnikaga qiziqadi, avtomobilsozlik, qurilish, arxitekturaga qiziqadi, Turin universitetiga kirish uchun fizika fani kerak bo'ladi. Fizikadan biz aynan mana shu loyihamiz ichida o'rgatamiz. Bu loyihada qaysi fanlar o'rgatiladi? Davomi, demak, kasbiy ta'lim, demak, o'quv abituriyentimiz universitetga kirgandan so'ng biz kasbiy ta'limni boshlaymiz. Kasbiy ta'limda nima o'rgatamiz azizlar? Ingliz tilidan kim kuchli bo'lsa, yaxshi chiqsa ingliz tilidan, ya'ni IELTS 7 dan yuqori oladigan, 7 ball oladigan bo'lsa, biz ingliz tilidan dars o'tish metodikamiz, ya'ni shadowing sistemamizning o'qitish metodikasini qo'liga topshirib, mana shu metodikada qanday qilib dars o'tishni o'rgatamiz. Xohlagan o'quv markazi bo'ladimi, xohlagan maktab, shaxsiy maktab borib turib, shadowing sistemasida dars berish imkoniyatiga ega bo'ladi. Ingliz tilidan dars berib, o'zini kontraktini o'zi to'lash imkoniyatiga ega bo'ladi. Yoki kimdir matematikadan kuchli bo'lsa, matematikadan dars o'tishni o'rgatamiz. Dars o'tib ketadi matematikadan. Metodika qo'liga beriladi. Mnemonikadan kimdir kuchli bo'lsa, mnemonikadan qo'liga dastur beramiz va o'sha dastur asosida hozir mnemonika xabaringlar bor, butun O'zbekistonga kerak. Hozir xususiy maktablar hammasi mnemonika qo'shishyapti darsliklariga. Maktablarda juda ham qiziqish bilan qabul qilishyapti mnemonikadan. Ming afsuski kadr yetishmaydi. Mana shu kasbiy ta'lim yo'nalishimiz aynan mnemonikadan kadr yetkazadigan yo'nalish hisoblanadi. Mental arifmetika bu qizlarimizga juda ham mos tushadi. Mnemonika ham mental arifmetika bu qizlarga juda zo'r keladigan soha. Mental arifmetikada siz kichkina bolalar bilan ishlab, ularga mental arifmetikadan dars berishni o'rgatamiz. Siz
talaba bo'lganingizdan so'ng studentlik paytingizda mental arifmetikadan dars berib yurish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Juda ham ko'p o'quv markazida mental arifmetika fani bor va ularga kuchli mutaxassislar kerak. Biz sizga aynan mental arifmetikaning programmasini beramiz. Biz programmani 2018-yilda Malayziyaning demak nima mental arifmetika assotsiatsiyasining franshizasini olganmiz. Ulardan biz metodika olganmiz. Chet eldan metodika olganmiz mental arifmetika o'qitish bo'yicha. Ana shu metodikamizni ulashamiz. Demak, SMM kurslari aizlar har bitta abituriyent bizda SMM kursini o'qiydi, ya'ni marketing yo'nalishini o'qiydi. Ertaga o'zi internet orqali, onlayn dars berish orqali, internetdan klient topish, internetda pul topishni SMM kurslarida o'rgatamiz. Marketing yo'nalishi, SMM yo'nalishi va dizaynerlik kurslarimiz bor. Kimdir dizaynerlikka qiziqsa, kasbiy ta'limda dizaynerlik kursini o'rgatamiz aizlar. Dizaynerlik qilib ham yaxshi pul topsa bo'ladi. Bemalol 30 millionlik kontraktini dizaynerlik orqali, SMM kurslar orqali yoki mana bu yuqorida aytgan kasbiy ta'lim yo'nalishi orqali 30 millionlik kontraktini bemalol to'lash imkoniyatiga ega bo'ladi. Buni biz algoritm qilib chiqqanmiz. Oyiga 3 million kassa qiladi. 3 million kassasi bilan bemalol 30 million kontraktini to'lash imkoniyatiga ega bo'ladi. Universitetlar kontraktni bo'lib to'lashga imkoniyat beradi. Buni ham hisobga oling aizlar. Bir xillar aytadi, 30 million juda ham qimmat. Farzandimni bera olmayman, men topa olmayman, lekin kechirasiz, 30 million bu qimmat summa emas. Bundan burun arzon O'zbekiston sharoitimizda 30 million bu arzon summa. Chunki oddiy talabalar oyiga 4-5 million pul topganda 30 million summa bu talaba uchun hech qanaqa qimmat emas. Endi bor hali ofitsiant bo'lib ishlaydiganlarga bu qimmat tuyulishi mumkin. Oddiy universitetga kirib yoki o'zini Qozog'iston, Qirg'iziston universitetiga loyiq ko'radigan bolalarga bu qimmat bo'lib ko'rinishi mumkin. Lekin o'sha insonlar ham, o'sha abituriyentlar ham yaxshi universitetga kirish imkoniyatiga ega bo'ladi. Xo'p, YouTube'ga chotki va degan kompaniyamiz reklama. Shu mana buni Instagram'da nima bo'lyapti? Instagram'da nima deb yozishyapti? Xo'p. Abdulloh, qaraylar Instagram'ga. Xo'p, demak, consulting xizmati bu endi chet el universitetiga hujjat topshirish. Bu abituriyent loyihasida qatnashayotgan abituriyentlarimiz uchun bepul amalga oshiriladi. Chet el universitetiga dokument topshirish, video konsultatsiyalar hammasi bepul amalga oshiriladi. Hozir boshqa joyda abituriyent yoki universitetda o'qiyotganlar bo'lsa, chet el universitetiga topshiraman desa, consulting xizmatimizdan foydalanishi mumkin bo'ladi. Demak, qo'shimcha pullik xizmatlarimizga bu chet elda ish topish xizmatimiz ham bor. Chet elga o'qishga ketgan talabalar uchun chet eldan ish topish xizmatimiz bor aizlar, bu pullik albatta va work and travel programmamiz bor. Work and travel Germaniya programmasi hozirgi kunda Amerika bo'yicha hozir pergovorlar olib boryapmiz. Work and travel Amerika yo'nalishini ham xudo xolasa tez kunlarda ochamiz. Demak aizlar, keyingi slaydga o'tamiz. Xo'p, keyingi target asoschisi kim o'zi? Endi o'zim haqimda ozgina qisqacha ma'lumot bersam, bu treningni o'zim o'tishimga nima turtki bo'ldi? Qayerdan oldim bu treninglarni degan savol bo'lsa, demak o'zim Singapur Management Rivojlantirish institutini 2014-yilda bitirganman. Ungacha o'zi asl Surxondaryodan, Surxondaryodan 2006-yil Toshkentga kelib, litseyda o'qib, repetitorlarimga qatnab, diplomatiyaga harakat qilganman, kira olmaganman. Moliya universitetiga harakat qilganman, kira olmaganman, bali ozgina yetmagan. Chunki menda shunaqa qadriyat bor ediki, kirsam halol universitetga kiraman, kirmasam universitetga umuman kirmayman degan o'zimga qat'iy talab va qat'iy qadriyat belgilab olgan edim. O'shaning hisobiga bu universitetlarga o'sha davrda 2008-yil, 2009-yillarda abituriyent bo'lgan bo'lsam, u davrlarda azizlar shpagalka degan bir balo bo'lardi, X variant degan bir balo, bunker degan narsalar bo'lardi, rektorskiy gruppa degan narsalar bo'lardi. Bu shunaqangi bir balo ediki, bilim bilan kirish imkoniyati juda ham past edi. Hamma o'sha balo orqali o'qishga kirardi. Bu ming afsuski islomiy yo'l emasligi uchun men bu yo'llarni tanlamaganman. Demak, 2015-yilda Target o'quv markaziga asos solganman. Shu davr davomida tashrif buyurgan mamlakatlarga, demak, AQSh, Amerikaga tashrif buyurganman. Amerikada yaxshi ishlab turgan oylik yaxshi pul joyida tashab O'zbekistonga qaytganman sizlar. Moskvaga, Xitoy, Yaponiya, Tailand, Arab amirligi bularga o'zim ish yuzasidan hamkorlik uchun borgan davlatlar. Bu yerda hamkorliklar qilganman. Hozirgi kunda ham hamkorlarimiz bor Arab amirligida. Hozir Yevropada hozir mana hamkorlarga erishdik. Xo'p, yana keyingisi, demak, hayotdagi shiorim insonlarga bilim berish va ular ish bilan ta'minlash orqali insonlarning qadrini oshirish, bu o'zimning shaxsiy hayotdagi shiorim.
Motoyim o'z ustingda doim ishla va qadriyatingni oshir. Qadringni oshir. O'zim va o'zim qo'l ostimda ishlayotgan barcha xodimlar, barcha jamoa a'zolarim hammasiga shu narsani ta'kidlab kelamanki, doim o'zingiz ustingizda ishlang va qadringizni oshiring. Demak, islomiy maqsadim nima? O'zim ham endi islom moliyasi haqida gapirdim. Endi o'zimning islomiy maqsadim nima degan savol bo'lsa, bunga men shunaqa javob beraman. O'quv markazi tanlashimda ham islomiy maqsad qo'yganmanki, bilim berish, insonlarga bilim orqali yaxshi savob egallash va nima uchun bu soha? Ertaga men qachon bu dunyodan o'tib ketishimni bilmayman. Shunday ekan, qachon o'tishimdan qat'iy nazar, men yaratib ketgan o'quv markazi, men yaratib ketgan ilm maskani to oxiratgacha ishlab tursin va savob menga yetib borsin degan maqsad. Ko'ringlar, ya'ni bir umrlik maqsad haqida o'ylaganman. Men ertaga olamdan o'tib ketganda ham meni boshlagan biznesim ertaga menga savobi yetib borsin degan maqsadda islomiy maqsad qo'yilganman. Agar men savdo yo'nalishini tanlaganimda, agar men qaysidir boshqa yo'nalishni tanlaganimda edi, agar men qachon olamdan o'tganda savdo joyida to'xtaydimi? Savdolar o'chadi. Uje savob borish umidi uziladi. Lekin ta'lim sohasi shunaqangi sohaki, o'sha siz yaratib ketgan sistema to buzilib ketgunga qadar savobi yetib boradi azizlar. Demak, ustozlarimga keladigan bo'lsak, Robert Kiyosaki bu Boy ota kambag'al ota kitobining muallifi. Boy ota kambag'al ota kitobi mana o'sha universitetda birinchi kursligimda tubdan o'zgartirgan, dunyo qarashimni, fikrlashimni o'zgartirgan mana shu kitob bo'ladi. Bu kitobda demak muallifi Robert Kiyosaki, bu insonni internetda hamma izlanishlar qilib, hamma chiqishlarini eshitib, bu demak mening virtual ustozim sifatida shakllangan. Brian Tracy juda ham kuchli, u ham biznesmen, biznes motivator, Amerikada Robert Kiyosaki ham Amerika, Brian Tracy ham Amerika. Tony Robbins bu ham Amerikaning eng kuchli motivator. Juda kuchli insonlardan bittasi. Bularning ma'ruzalarini eshitib, bular demak meni virtual ustozlar sifatida qabul qildim. Demak, Ibrohim Gulyamov O'zbekistonda biznes trening bo'yicha ustozim, biznesni rivojlantirish, sxemalashtirish, qanday qilib katta biznes qurish bo'yicha ustozlik qilgan inson Ibrohim Gulyamov hisoblanadi. Bular shu biznes trener, faqat biznesmenlarga dars o'tadi ular. Muslim Xaldorov, boya aytganimdek, demak, hozir O'zbekistonda eng kuchli psixologlardan bittasi, Rovi Talk programmasi asoschisi. Juda kuchli psixolog, ularda meni ustozim hisoblanadi. Aynan mana shu loyihamizda Muslim akani taklif qilganman. Ular psixologiyadan zo'r trening o'tib beradilar. Ixtiyor Do'smetov hozirgi kunda kitobini o'qib kelyapmiz. Ixtiyor Do'smetovda demak, mana bilasizlar, biznesmenlarga va shaxsiy o'smoqchi bo'lgan, shaxsiy brendini yaratmoqchi bo'lgan insonlarga dars beradilar. Ular mana kitoblarni o'qib, bu kitoblarni o'rgangan narsalarimni men bu treninglarda o'qitaman. Demak, Mirzakarim Norbekov, azizlar, Mirzakarim Norbekovni ham juda ham ko'pchilik eshitgan bo'lish kerak, juda mashhur inson. O'zi asli o'zbekistonlik, lekin hozir Moskvada o'zini Samo Vastanovleniye degan universitetini ochgan, juda kuchli psixolog. Aynan shularning treninglarida bo'lganman va kurs olganman ularni. Xo'p, trening o'z ichiga oladigan darslar mana ko'pchilikka qiziq bo'lsa kerak, kimga qiziq, qani bitta sizlar bilan plus minus qo'yaylik, kimga qiziq bo'lsa plus bosinglar. Webinarimiz qanchalik sizlarga qiziq ketyapti? Nima qani plus minus qo'yaylik, kimga qiziq? Xo'p, qaysi litseyni tamomlagansiz? Narxoz litseyi hamda tekstil litseyini tamomlaganman. Narxoz universitetining qoshidagi akademik litsey va tekstil universitetining qoshidagi akademik litsey. Demak, Narxozda 2 yil o'qiganman va tekstilni litseyda 1 yil o'qiganman, azizlar. Xo'p, zo'r. Demak, hammada plus, zo'r. Demak, endi qaranglar, o'sha meni treninglarim nimalar o'rgatiladi? Nimalar o'rgatiladi? Demak, qarang, birinchi darsimiz bu ong osti bilan ishlash va maqsad qo'yishning birinchi qismi. Ikkinchi darsimiz maqsad qo'yishning ikkinchi qismi bo'ladi. Kuchliroq maqsad qo'yish. Endi hamma maqsad qo'yishda har xilcha talqin qiladi, lekin bizda o'zimiz ustozlarimizdan o'rganganimiz bo'yicha maqsad qo'yishni o'rgatamiz abituriyentlarga. Demak, e'tibor bering, bu kursimiz shunaqangi kurski, men o'rgangan, u universitetda olgan bilimlarim, chet elga chiqib olgan taassurotlarim, bilimlarimni, ustozlarimdan, biznes trenerlardan, psixologlardan o'rgangan bilimlarimni aynan abituriyentlarga o'rgataman. Abituriyent shunaqangi yutish kerakki, men shuncha yil davomida o'rgangan bilimimni
bitti 8 oy davomida abituriyentga o'rgataman. Bu juda ham katta yutuq azizlar. Chunki biz bu bilimlarni olish uchun qancha vaqt sarflaganman, qancha pul sarflaganman. Bu trening kurslari ham bu arzon kurslar emas azizlar. Shuning uchun bu kurslarga ancha sarflab qilganman. Demak, universitet tanlaymiz. To'g'ri universitet tanlash bo'yicha bitta darsimiz faqat universitet tanlash bo'yicha bo'ladi. Hamma universitetlar ko'rib chiqamiz. Hozirda mana abituriyentlarimiz bilan birga Toshkentdagi chet el universitetlarini sayohat qilib chiqyapmiz. Hozir mana birinchi o'zim bitirgan universitet Singapurskidan boshlaganmiz va abituriyentlarimda taassurotlar juda ham kuchli. Juda ham kuchli. Va Toshkentdagi hamma chet el universitetlarida xuddi shunaqa sayohatlar qilamiz va bundan tashqari chet eldagi bizda hamkor universitetlarga ham tur uyushtiramiz. Aynan o'zim abituriyentlar qiziqadigan abituriyentlarimni olib chet elga ketamiz. Ya'ni Yevropadagi hamkorlarga Yevropaga boramiz, Malayziyada Malayziyaga boramiz. Arab amirligida universitetlar bor, ularga qiziqadigan abituriyentlarim bor, ularga olib boraman. O'sha davlatga borib, o'sha universitetni ko'rib, aylanib xulosa qiladi universitetga topshirishdan oldin. Mana sizlarga qanaqa imkoniyatlar. Demak, liderlik salohiyati bo'yicha bitta darsda ishlaymiz, faqat har bitta meni abituriyentim shunaqa maqsad qo'yganmanki, mendan chiqayotgan har bitta abituriyent lider bo'lib chiqish kerak. O'sha liderlik salohiyatini rivojlantirish uchun demak, bizga alohida liderlik darsini qo'yganman. Men video qotmayaptimi? Hammada yaxshimi? Bitta plus qo'yib yuboringlar. Hamma qotmasdan yaxshi ketyaptimi? Singa nima? Singapurskidan chiqiladi. O'qishga kira olmasa nima bo'ladi? O'qishga kira olmasa puli qaytariladi. Puli biz kirishga o'ynaymiz azizlar. Universitetga kirgizishga o'ynaymiz. Taklif qilingan psixolog qachon boshlaydi? Vaqt soati bor, o'shanda boshlaydi. Yaxshi, demak hammaga yaxshi ishlayapti, to'g'rimi? Zo'r, demak ketdik. Liderlik salohiyati rivojlantiriladi. Bu ham aynan ustozlarimizdan o'rganilgan, chet eldan o'rgangan bilimlarimni, liderlik salohiyatlarini aynan abituriyentlarga singdiraman, o'rgataman. Shaxsiy brendga ishlash, aynan shu mana shaxsiy brend bo'yicha hozir eng kuchli ketayotgan bitta trenerlardan bittasi bu hozir Ixtiyor Do'smetov bo'ladigan bo'lsa, Ixtiyor Do'smetov mana shaxsiy brend rivojlantirish bo'yicha zo'r nimalari bor. Ularni biz aynan abituriyentlarga o'rgatamiz. E'tibor bering, abituriyent qanaqa darajada o'rganyapti endi. Chunki albatta bu abituriyent xohlagan abituriyent bu narsaga loyiq. U ko'chada hozir mana 2000-yil qarashlarida hozir men tushuntirib beraman. Ko'chadagi fikrlar abituriyent qanaqa buzishini. Demak, e'tibor bering, motivatsiya nima uchun kerak? Vaqtni boshqarish darslarim tog'da bo'lib o'tadi. Toshkentdagi tog'larga borib dars o'tamiz buni. Muvaffaqiyatga erishgan insonlar tashrifi mana bo'ldi. Ustozlarim tashrif buyuradi. Muvaffaqiyatga erishgan insonlar degan tashrifi degan darslarimizda o'sha psixologlar, ustozlarim va muvaffaqiyatga erishgan insonlar chet elda o'qigan va yaxshi muvaffaqiyatga erishgan insonlarni biz taklif qilamiz. Notiqlik san'atiga juda qattiq e'tibor beramiz azizlar. Notiqlik san'ati juda muhim. Boy ota Kambag'al ota kitobini polni tahlil qilamiz. Hamma shu kitobni o'qiydi va tahlil qilamiz. Birgalikda tahlil qilamiz. Chunki bu kitob sal og'irroq yozilgan azizlar. Buni abituriyentlar birdaniga tushunishi juda qiyin. Buni o'qigandan keyin birgalikda biz tahlil qilamiz. Birgalikda tahlil qilamiz. Juda ham muhim bu tahlil. Xo'p, keyingisi bitta kitobda ikkita darsda tahlil qilinadi. Demak, hayotning to'rt jabhasi: moliya, sog'liq, munosabat, shaxsiy rivojlanish. Aynan Ixtiyor Do'smetov kitobidan olingan. Monopoliya va cash flow o'yinini o'ynaymiz. Robert Kiyosaki aytadiki, har qanday biznesmen, biznesga kirmoqchi bo'lgan inson monopoliya va cash flow o'yinini o'ynash. Cash flow o'yini o'zi Robert Kiyosaki shakllantirgan va aynan mana shu o'yinni men abituriyentlar bilan o'ynayman. Har bitta abituriyentimga cash flow o'ynashni o'rgataman. Bu juda ham muhim aslida. Ertaga biznesga kirmoqchi bo'lgan har qanday inson bu o'yinni o'ynashi kerak. Bu biznesga bo'lgan fikrlashni ochadi. Yangi g'oyalar qilishni o'rgatadi bu o'yin. Shuning uchun bu o'yinni o'ynaymiz. Vavilonning eng boy odam kitobini birgalikda tahlil qilamiz. Moliyaviy bilim nima uchun kerak? Aynan moliyaviy bilimni o'rganamiz. Robert Kiyosakining moliyaviy bilim bo'yicha bergan zo'r darslari bor. O'sha darslarni men abituriyentlarga o'rgataman. Keyingisi, insonlarga manfaat keltirish yo'llari, qanaqa biznes tanlash kerak, qaysi yo'lni tanlash kerakki insonlarga manfaati tegadi. Bu narsani birgalikda ko'rib chiqamiz. O'lsam kim yig'laydi? Robin Sharmaning O'lsam kim yig'laydi degan kitobi bor.
Mana shu kitobni biz tahlil qilamiz azizlar, birgalikda tahlil qilamiz. O'lsam kim yer, juda ham kuchli kitob, Robin Sharma. Aynan Murod Nazarov tavsiya beradigan kitob bu, xabaringlar bo'lsa, O'lsam kim yig'laydi degan kitobni. Xo'p. Kingizi muvaffaqiyatga erishgan muvaffaqiyatning 200 siri, yana xuddi shu Robin Sharmaniki. Muvaffaqiyatning 200 siri. Xo'p, tak, tak, tak. O'qishga bergan ekanman kimgadir. Demak, muvaffaqiyatga erishning 200 siri, o'ylama boy bo'l, Napoleon Hill kitobini, mana o'ylama boy bo'l, Napoleon Hill kitobini tahlil qilamiz azizlar. Birgalikda tahlil qilinadi. Xo'p, yana muvaffaqiyatga erishgan insonlar tashrifi bor. O'ylama boy bo'ldi, 3 ta qismga bo'lib o'rganib tahlil qilamiz. Demak, o'qigan universitetimda o'rgangan narsalarimni o'rgataman bitta trening asosida. Yana bitta treningimda qaysi davlatga tashrif buyurganman va u davlatlardan nimalar o'rganganman, abituriyentlarga o'rgataman bitta darsimda. Qanday qilib do'stlar o'rtasida Del Carnegie'ni o'rganib chiqamiz, kitobini tahlil qilamiz. Kuchli mutaxassis bo'lib qimmat pulga ishlash. Ana endi oxirgi mana shu 4 ta darsimizda azizlar abituriyentchi universitetga kirgan bo'ladi. Xudo xolasa universitetga kirgandan so'ng kuchli mutaxassis bo'lib qimmatga ishlashni o'rgataman. Bu aynan ustozlarimdan o'rgangan darsimni o'rgataman. Qanday qilib qimmatga ishlash kerak? Kichik biznes boshlash sirlarini o'rgataman. Demak, Ibrohim Gulyanovdan o'rgangan, ya'ni biznes ustozimdan o'rgangan kichik biznes boshlash sirlari aynan abituriyentlarga o'rgataman va abituriyentlarim tomonidan taklif qilinadigan startaplarni tahlil qilib chiqamiz birgalikda. Kim qanaqa startaplar topib keldi? Kim nima qilmoqchi? Tasavvur qiling, hali universitetga kirmagan talabani, universitetga kirmagan, endi hujjat topshirib imtihondan o'tgan talabani startup qilishga o'rgataman. Ya'ni fikrlash, ertaga universitetni bitirgandan keyin nima ish qilishini, universitetga kirishdan oldin harakatini yo'lga qo'yaman. Bu juda ham muhim azizlar. Garvard tadqiqotiga asoslangan bu. Garvard universitetida shunaqangi tadqiqot qilingan, o'sha tadqiqotdan o'rgangan narsalarimizni, demak, abituriyentlarga o'rgatamiz. Xo'p, keyingisi abituriyentlar, abituriyentga motivatsiya va biznes trening nima uchun kerak? Endi tasavvur qiling, ko'p ota-onalar so'rayapti, nima qilsa motivatsiyani, nima kerak menga bolamga motivatsiya? U ingliz tili bilan matematikani o'rganib ham kirib ketaveradi o'sha universitetga, deyapti. Keldi bizdan eshitdi-eshitdi-da, bo'ldi, boshqani treninglaring boshqasi kerak emas, bizga o'sha universitetni bergan, ana shu universitetga kirish kerak, bo'ldi, o'shanga tayyorlanadi. Lekin bilmayaptiki, hamma ham Singapurskini bitirganda muvaffaqiyatga erishib ketyaptimi? Vestminsterda bitirgan hamma talaba muvaffaqiyatga erishib ketdimi? Yo'q azizlar. Gap universitetni tanladim, universitetga kirdim, muvaffaqiyatga erishdim degani emas. Unga to'g'ri ustoz bo'lmasa, yo'l ko'rsatuvchi bo'lmasa, agar xato qilib qanchadir vaqtdan keyin muvaffaqiyatga erishish mumkin. Yoki noto'g'ri o'sha fokusi boshqa joyga ketib, kimdir unga to'g'ri yo'l ko'rsatmaganini hisobiga oddiy ishchi bo'lib qolib ketish ehtimolligi juda ham katta. Shuning uchun azizlar, abituriyentga men shuni tashkil qildimki, abituriyentlik davrida, studentlik emas, abituriyentlik davrida uni to'g'ri yo'lga qo'yishimiz kerak va to'g'ri yo'nalish berishimiz kerak. Irodasi kuchli bo'lgan har qanday insonni nimadan og'dirib bo'lmaydi. Mana sizlarga bitta frazani aytish mumkin. Karl Marksda shunaqa fikr bor. Jamiyatda eng xavfli inson kim desa, Karl Marks aytganki, maqsadsiz inson degan. Maqsadsiz insonni xohlagan yo'lga tortish mumkin. Maqsadsiz inson chet elga chiqadigan bo'lsa, qolib ketish ehtimolligi juda ham katta. Irodasi sust bo'lgan insonlar chet elda qolib ketishi juda ham yuqori. Mana xudoga shukr, men Amerikani tashlab kelganman O'zbekistonga. Bir xillar Amerikaga ketishni orzu qiladi, lekin men Amerikani tashlab O'zbekistonga kelganman. Ya'ni o'zimni iroda kuchimni kuchliligi hisobiga. Amerikada tursam O'zbekistonga qancha manfaatim tegadi? O'zbekistonga qaytib kelib biznes qilsam qancha manfaatim tegadi deganda, O'zbekistonga qaytib biznes qilish manfaati yuqori bo'lgani uchun men O'zbekistonga qaytganman. Xo'p, kelajakda shaxsiy o'sish va to'g'ri biznes yo'lini tanlash uchun ham abituriyentga motivatsiya kerak. Hali biznesga kirmasdan turib, qiyinchiliklardan ruhan tushkunlikka tushmaslik uchun ham biznes trening abituriyentga kerak va talabalarga ham kerak. Chunki xabaringlar bor, atrof bizda qanaqa? Qaysidir inson biznesga harakat qildi-da, muvaffaqiyatga erishmadi. Biznes qiyin ekan, risk qilishing kerak, qancha pul tikasan yo'q bo'lib ketadi deydi-da, negativni fikr bergandan keyin boyagi abituriyent yoki talabada biznesga nisbatan qo'rquv paydo bo'ladi-da va biznesdan qo'rqadi. Mana shunaqa qo'rquvga uchramaslik uchun ham abituriyentga motivatsion treninglarimiz kerak. O'z kasbini eng zo'r mutaxassis bo'lish uchun albatta trening kerak. Nimaga? Qaranglar, jamiyatda bo'shliq bor azizlar. Qanaqa bo'shliq?
aynan o'zimizda O'zbekiston jamiyatimizda bo'shliq bor. Ya'ni ish beruvchilardan so'rasangiz, kompaniyalardan, ish beruvchilardan so'rasangiz, yaxshi ishchilar topilmaydi deydi. Nega topilmaydi? Bilmasam, menga g'irt bir tupoylar ishimga kelyapti. Zo'r ishchi yo'q, men o'zim tayyorlab olaman ularni deydi. Lekin ish qidirayotgan, yaqinda universitetni bitirgan, qo'lida diplomi bor talabalardan so'rasangiz, nima deydi? Meni hech kim ishga olmayapti, tajriba so'rashyapti. Tajriba bo'lmasa ishga olmas ekan. Ay, qayerdan tajriba qilaman? Ko'ryapsizlarmi? Oyligi kam ekan, unaqa oylikka men ishlamayman. 5000 30 milliondan 4 yil pul to'lab, 120 million pul to'laganman kontraktimga, men chiqib turib 2 millionga ishlaymanmi degan anonga e'tirozlar, nolishlar juda ham ko'p jamiyatda. Mana shu bo'shliq, ya'ni ish beruvchiga zo'r kadr kerak, ishchiga yaxshi oylikli pulli ish kerak. Demak, ikkalasi bir-biriga tushmayapti hozirgi kunda. Bir-biriga tushishi uchun ish izlayotgan, qo'lida diplomi bor bola yoki qiz o'zini ustida ishlasa, talabalik davrida ishlab, o'ziga tajriba yig'sa, anaqa kadr ish beruvchiga kerak azizlar. Mana men shuning uchun ham o'qish davrida ishlashi shart deyman. İşlashi shart deyman azizlar, nima uchun? Tajriba yig'ish uchun. Ertaga siz universitetni bitirgandan keyin qo'lingizga diplomni oldingizda, qaysidir joyga boryapsiz, mana men universitetni bitirib keldim, meni ishga olasizmi desa, yo'q olmayman, sen tajribang yo'q deydi. Tajriba yo'q bo'lgandan keyin kimga kerak unaqa? Meni ishxona mana shunaqangi rivojlangan ishxonalar shunaqa deydiki, meni ishxonam senga tajriba maydonchasi emas, kelib meni tajriba o'tashingga. Ayrim ishxonalar alohida tajriba maydonchasi qilib qo'ygan, u tajriba maydonchasida siz tekinga ishlab yurishingiz kerak bo'ladi. Tekinga yurib-yurib ish o'rganib, oxiri keyin ishga topshirishingiz mumkin bo'ladi. O'shanda imtihon orqali ishga olinadi. Mana o'shanaqa duch kelmaslik uchun, jamiyatdagi bo'shliqqa tushib qolmaslik uchun azizlar, talabalik davrida o'zini ustida ishlash kerak. Talabalik davrida rivojlanish kerak, shaxsiy rivojlanish kerak. Shaxsiy brendini chiqarish kerak. Talabalik davrida shaxsiy brend chiqarish, o'zining portfoliosini yasash kerak inson. Mana sizlarga mana tavsiya beramiz. Biznes qilish menga emas, ko'p pul topish menga emas degan tushunchalarni yo'qotish. Mana viloyatdan keladiganlar yoki Toshkentda o'zida ham ko'plab abituriyentlarim chiqadi. Biznes qilish bizga emas, chunki meni ota-onam biznesmen emas. Meni ota-onam bir umr davlat ishida ishlagan. Men demak davlat ishida ishlaymanmi deb keladi. Kechirasan deyman. Alloh senga ham imkoniyat bergan. Ota-onangga berilgan imkoniyat bilan seni imkoniyating bir xil bo'lmaydi hech qachon. Ota-onangga alohida imkoniyat berilgan va o'zingga alohida imkoniyat berilgan deyman men doim. Demak, bu imkoniyatdan foydalanish yoki foydalanmaslik aynan o'zingga bog'liq deyman. Berdi ota-onani ayblash kerak emas. Men bunaqa oiladan chiqqanman, meni ota-onam demak faqat oddiy ishchi bo'lgan, demak men ham oddiy ishchi bo'laman degan fikrni mutlaqo o'chirish kerak. Va badavlat oilani farzandlariga ham o'zing pul topib kontraktingni to'la deyapman. Nima uchun? Ertaga farzandiga tarbiya berganda farzandi aytmasin, ota sizni kontraktingizdi-yu, o'qishingizdi-yu, hammasini otangiz qilib bergan, uyingizni otangiz olib bergan, otangiz sizni uylantirgan, demak meni ham siz uylantirar ekansizda, hamma xarajatimni siz ko'tarar ekansizda deb otani yuziga soladi. O'shanaqa bo'lmasligi uchun azizlar, ming badavlat oilaning farzandi bo'ladimi? Robert Kiyosaki aytadi. Mana shu boy ota kambag'al ota kitobida Robert Kiyosaki aytadiki, ming farzand boy bo'lsangiz ham farzandingizga pul berishni o'rgatmang. Pul topishni o'rgating deydi. Tayyor pulni beradigan bo'lsangiz, tayyor unga imkoniyatlar qilib beradigan bo'lsangiz, bu yaxshi emas. Siz Konfutsiyni bir ta'limasi bor, iborasi bor. Baliq tutgan boy emas, baliq tutishni o'rgangan boy deydi. Farzandingizga siz baliq bermang hech qachon. Ertaga yana undan da och qoladi. Siz baliq tutishni o'rgating deydi. Ya'ni pul topishni o'rgating farzandingizga. Ming badavlat ehtiyoj, mana kontrakt 30 millionni bir oyda topadigan, 10 kunda, 1 kunda topadigan insonlar bor. Lekin bir kunda topar ekanman, bir oyda topar ekanman deb kontrakt pulini shunday olib farzandiga to'lab olish Robert Kiyosaki aytadiki, xato. Naborot siz bolangizga pul topishni o'rgating, bolangiz o'zi pul topib kontraktini to'lasin deydi. Mana sizga beradigan eng kuchli insightlarimizdan bittasi. Xo'p, keyingisi mnemonika abituriyentga nima uchun kerak? Demak, yuqorida aytganimdek, mnemonika bu qiyin bo'lgan ma'lumotlarni oson eslab qolish, chet tillarni so'zlarni oson yodlash, vaqtdan unumli foydalanish, notiqlik san'atini mukammallashtirish, dunyoqarashni kengaytirishga yordam beradi. E'tibor va ziyraklik bu juda ham muhim. Mana fokus, ko'pchilik insonlarda fokus yo'q. Nimadir qilib turgan bo'ladi, fokus boshqa joyga chalib ketib qolaveradi.
o'sha joyda minimumniki juda ham zarur bo'ladi. Aqliy salohiyatni oshirish uchun ham minimumniki kerak, ma'lumotlarni tez va oson vaqt eslab qolish uchun ham tez va uzoq vaqt eslab qolish uchun minimumniki kerak azizlar. Miya faoliyatini tez rivojlantirish uchun ham minimumniki kerak. Kuchli xotiraga ega bo'lish uchun ham minimumniki kerak. Demak, bu minimumniki faqatgina abituriyent uchun emas, inson sifatida, shaxs sifatida yaxshi shakllanishi uchun ham minimumniki kerak. Shuning uchun ham bu kursimizda minimumniki kursi qo'yilgan. Mana endi juda ham qiziq bo'lgan zo'r kulminatsion joyiga keldik. Qani kimga qiziq 2000-yil eskicha qarashlar bitta plus qo'yib yuboringlar. Salom, men oliy ma'lumotli minimumniki mental arifmetika metodikasi bilan o'rganmoqchiman. Onlayn o'qisa bo'ladimi? Bo'ladi albatta. Kadrlik kursimizda onlayn o'qisangiz bo'ladi, metodikalarni beramiz. Magistratura yo'nalishi ham bormi? Yo'q, bizda hozir magistratura yo'nalishi yo'q azizlar. Hozir faqat bakalavrga ishlayapmiz. Xo'p, Singapurskadan chiqib kim bo'ladi? Zo'r inson bo'ladi. Faqat unga ustoz bo'lsa, ustoz bo'lmasa juda qiyin. Agar o'qishga kira olmasa 100% pul qaytariladimi? 100% endi kim qaytaradi? O'ziga ishonmagan inson qaytaradi. Biz o'zimizga ishonganar ekanmiz, 100% qaytarishgacha olib bormaymiz azizlar. Bir oy ichida biz filtrdan o'tkazamiz. Bir oyda agar talaba abituriyentimiz o'qiydigan inson bo'lsa bilinadi biz bir oyda ichida. Har qanday inson bir oyda ichida bunday qarasa ko'rinadi. Biz dars beraverib uje psixologiyani o'rganganmiz. Gaz yo'nalishi bormi? Gaz. Nima? Gaz yo'nalishi. Qanaqa tushunmadim. Gaz yo'nalishi nima degani? Qancha vaqtdan tayyorlab bersa MDS-ga? Demak, shu yilga kiradiganga 8 oy bo'ladi darsimiz. 8 oy davomida o'rganamiz. Azizlar, demak, qizig'i 2000-yil eskicha qarashlari. Demak, qaranglar, 2000-yil eskicha qarashlari bu nima degani? Kuching yetgan universitetga topshir. Bu juda ham eskirib ketgan qarash. Lekin menga afsuski, hozirgi kunda hammalaringiz, agar hozir bizni kuzatib turgan hamma menimcha shu gapni eshitgan. Kim eshitgan bo'lsa plus qo'yib yuboringlar, 2 ta 3 ta plus qo'yinglar. Kim eshitgan bo'lsa kuching yetgan universitetga topshir. Men Tato institutiga topshirmoqchiman. Biz Tato universitetiga tayyorlamaymiz azizlar. Hozir men universitetlarni aytaman, qaysi universitetlarga tayyorlashimizni. Kuching yetgan universitetga topshir. Hamma aytganmi? Hamma eshitganmi shu narsani? Repetitorga qatnaysiz. Repetitoringiz doim shu narsani aytganda. Kuching yetgan universitetga topshir. Oliy ma'lumotli diploming bo'lsa bo'ldi. Aksariyat o'zimni ham repetitorlarim shunday degan. Shuning uchun ham men bu narsani kirgizdimki, kuching yetgan universitetga topshir. Kuching yetgan oliy ma'lumotli diploming bo'lsa bo'ldi. Chet el universitetiga o'qima, diplomi O'zbekistonga o'tmaydi. Vaqti bekor gapda shu. Chet el universitetida o'qimagan inson nima deydi? Chet elda o'qimagan dedim, O'zbekistonga diplomi o'tmaydi deydi. Lekin azizlar, siz chet el universitetida o'qib, O'zbekistonga kelib, zo'r ishda ishlayotgan odamni topingda, undan so'rang. Meni chet elda o'qishimni tavsiya berasizmi deb o'sha insondan so'rang. Chet elga chiqmagan, chet el havosini hidlamagan insonga borib turib, men chet el universitetida o'qimoqchiman, nima deysiz desa, u nima deydi? Yo'q, chet elda o'qima, O'zbekistonga diplomi o'tmaydi deydimi? Ko'ryapsizlarmi azizlar? O'shaning uchun ham bu juda ham muhim. Mana shu qarashlarni o'chirishimiz kerakda. Agar sizga kim, qaysi o'qituvchingiz kuching yetgan universitetga topshir degan desa, bilingki, psixologiya bu nima deydi? Sen bunga qodir emassan. Seni kuching yetmaydi kuchli universitetga topshirishga. Seni kuching bor yo'g'i mana past universitetga kirishga yetadi deb o'qituvchini o'zi uni psixologiyasini yerga uradi. U bola abituriyentki nima deb o'ylaydi? Demak, kuchli universitetga kirish menga emas ekanda deydi. E'tibor beringlar, pul haqida gapirayotganim yo'q. Kontrakt summasi haqida gapirayotganim yo'q. Oddiy fikrlash va psixologiya haqida gapirayapman. Agar abituriyentga o'qituvchi yoki ota-ona kuching yetgan universitetga topshirasan, seni kuching uni past universitetga yetadi, chet elda universitetga kuching yetmaydi deyursangiz, u bola fikrlashi nima bo'ladi? Demak, men qodir emas ekanman universitetga kirishga. Meni kuchim yetmas ekan demak unaqa universitetga kirishga. Men demak oddiy ishchi ekan meni vazifam deb o'ziga o'zi limit qo'yadi. O'zini kuch qudratini cheklaydi. Lekin achiq bo'lsa haqiqat azizlar, bitta narsani aytaman. Bu juda ham bir xalqimizga bir kerak bo'lgan gap. Xalqimizga kerak bo'lgan gap. Bu menimcha 2-chi slaytimizda bor edi bu gapim. Ong osti bilan ishlaganda aytaman. Keyingi slaydga olib qo'ydim bu gapni. Juda kuchli gap. Eshitasizlar, xulosa berasizlar. Hayotdan olib gapiraman. Xo'p, demak eskicha qarashlarda davom etay. Davlat ishi ishonchli, shaxsiy ishga ishonch yo'q. Bu o'sha 2000-yilda to'g'ri edi. To'g'ri, 2000-yilda shaxsiy ishlarda deylik ishonch yo'qdir bo'lgandir. Lekin hozirgi kunga kelib, yaxshi inson, yaxshi pul topmoqchi bo'lsangiz, sizga shaxsiy ishlar kerak bo'ladi.
shaxsiy firmalarda zo'r mutaxassis bo'lib ishlashingiz kerak bo'ladi katta pul topishingiz uchun. Demak, inson katta pul topish uchun oldin o'zini kalibri deydi-ku, o'zini kalibrisini, o'zini nima deydi, dunyoqarashini shunga moslab olish kerak. Agar sizning dunyoqarashingiz 2 milliondan tepaga chiqmaydigan dunyoqarash bo'lsa, demak siz doim 2 millionlik oylikda yuraverasiz. Agar siz 10 million olishni niyat qilib 10 millionlikka qarab ketadigan bo'lsangiz, fikrlashlaringiz, o'zingizni tutishingiz hammasi 10 millionlik oylik oladigan kadrga qarab o'sib boradi azizlar. Shunday ekan, bu fikr eskicha qarash. O'z davlatiga ishonchli, shaxsiyga ishonch yo'q degan bu fikr eskicha qarash. Pul hamma muammolarni hal qiladi, bu eskicha qarash azizlar. Robert Kiyosaki ham aytadi, pul hamma narsani hal qiladi deyish bu noto'g'ri fikrlashdir. Hamma narsani nima hal qiladi? Hamma narsani fikrlash hal qiladi. Sizning fikrlashingiz, o'zingizga bo'lgan munosabatingiz hal qiladi. Buni yana hozir to'xtatamiz. Tadbirkor yoki biznes egasi bo'lish uchun oliy ma'lumotli bo'lish shart emas. Kim eshitgan shu gapni? Bitta plus qo'yib yuboringlar azizlar. Mana shu tadbirkor yoki biznesmen egasi bo'lish uchun oliy ma'lumotli bo'lish shart emas deganini kim eshitgan? Bitta qo'yib yuboringlar. Va mana shu ko'pchilik eshitgan ekan, to'g'rimi? Tadbirkor yoki biznes egasi bo'lish uchun biznes egasi narxini hozir gaplashamiz azizlar. Ozgina qoldi o'sha narximizni oxirida, slaydda oxiriga olib qo'yganman-da, hozir vebinarni boshida narxini aytmayman endi. Vebinarni boshida siz mendan nima ola olasiz? Men qanaqa fikrliyman? Men abituriyentimga qanaqa bilim beraman? Mana shu vebinarim orqali sizlarga ko'rsatib beryapman. Mana fikrlashlarim, dunyoqarashim, mana hozir meni gap so'zimdan ko'pchiligingiz uje xulosa qilyapsizki, bu insonni fikrlashi qanaqa? Bu insonni qo'lida o'qigan abituriyent yoki farzandim qanaqa bo'lib chiqadi? Uje sizlar xulosa qilishni boshladilaring. To'g'rimi, yo'qmi? Kim xulosa qilishni boshladi mana? Hamma plus ketdi. Demak, hamma eshitgan tadbirkor yoki biznes egasi bo'lish uchun oliy ma'lumotli bo'lish shart emas deb. Bu eskicha qarash azizlar. 2000-yilda shunaqa edi. 2000-yildagi biznesmenlarga e'tibor bering, ular internet nimaligini bilmaydi. Tovarini internetga qo'yib sotishni bilmaydi. Demak, azizlar, xo'p, buni yopib turamiz. Hozirgi kecha kunduzga kelib, agar siz hozir biznes qilaman desangiz, siz oliy ma'lumotli bo'lsangiz yutasiz. Oliy ma'lumotli bo'lmaganlar o'sha hozirgi kecha kunduzda qiynaladi. Oliy ma'lumotli bo'lsangiz siz yutasiz. Endi qarang, nima uchun yutasiz? Hozir keyingi slaydimda aytib beraman. Oliy ma'lumotli bo'lgan biznesmenlardan hozir kuchli biznesmenlar chiqadi. Chunki Murat Nazarov bilan bir suhbatlashganimda, Murat Buildings rahbari Murat Nazarov bilan suhbatlashganimda, qachon biznes kuchli bo'ladi, qachon u biznes zo'r rivojlanadi, qachonki biznesning egasi zo'r rivojlansa, qachonki o'sha biznesning egasi aqliy salohiyati, fikrlashlari, bilimi qanchalik kuchli bo'lsa, atrofiga kuchli insonlar yig'iladi, kuchli jamoa shakllanadi va bu biznes ertaga kuchli biznesga aylanadi deb aytdilar Murat Nazarov. Juda zo'r fikr berdilar. Ana endi buni hozir shu narsaga qo'llaydigan bo'lsak, agar tadbirkor egasi, biznes egasi hozirgi kecha kunduzda oliy ma'lumotli bo'lmas ekan, uni atrofiga qanaqa insonlar yig'iladi azizlar. Hozir e'tibor beringlar, mana eski tadbirkorlarimiz, bundan 10 yil oldin, 20 yil oldingi tadbirkorlarimiz rivojlanaman, o'saman deb o'zini ustida ishlayapti. Biznes kurslarga boryapti. Mana Ibrohim Gulyamov aynan shunaqa tadbirkorlarga moslab zo'r biznes kurs qilganlar. Ana shu tadbirkorlar kelib o'zini ustida ishlab rivojlanyapti. Majbur bo'lyapti o'qishga. Nimaga? Davr shuni talab qiladi azizlar. Biznes egasi rivojlanmas ekan atrofiga kuchli komanda yig'ilmaydi. Kuchli komanda yig'ilmas ekan kuchli biznesga erishib bo'lmaydi. Tasavvur qiling, siz dunyoqarashingiz past. Oldingizga dunyoqarashi yuqori inson keladimi? Siz gapingiz uni gapi bilan mos tushmagandan keyin, u inson bu kompaniyada o'zini topa olmagandan keyin samasaboy chiqib ketadi. Ko'rdingizmi? Demak, biznes zo'r biznesmen bo'lmoqchimisiz, oliy ma'lumotli bo'lish shart. Mening universitet tanlashdagi qarashlarim. Ana endi kulminatsion joyi. Men qanaqa qarayman? Men qanaqa fikrliyman? Dunyoqarashim qanaqa? Men sizlarga hozir tushuntirib beraman. Har qanday abituriyent eng yaxshi universitetga kira oladi va eng yaxshi kasb egasi bo'lishga unda ham imkoniyat bor. Bu nima uchun unday deyman? Mana ong osti bilan ishlashdi hozir tushuntirib beray. Har qanday abituriyent ham zo'r universitetga kirishga imkoniyat bor. Nimaga bilasizlarmi? Achiq bo'lsa, endi haqiqatni aytaman sizlarga. Chunki
qayerda qanaqa oilada tug'ilganingizdan qat'iy nazar Alloh sizga ham imkoniyat bergan. Allohning qudrati cheksiz. Mana buni tushunmagan juda ham ko'p insonlar Allohning qudratiga shubha bilan qaraydigan bo'lib qolgan. O'zi bilmagan holda shubha bilan qaraydi. Ya'ni men kuchli universitetga kira olmayman. Zo'r universitetga kira olmayman deb o'zini o'zi past baholaydimi? Bu bilan o'zini emas, u Allohga nisbatan shubha bilan qarayapti. Agar u Allohdan so'rashni bilsa, men ham kuchli universitetga kiraman. Menga ham balkim Alloh imkoniyat bergandir deb Xudodan so'rasagina Alloh unga ham imkon bergan qaysilar. U mana farzand, bola har qanday inson qanaqa ota-onadan tug'ilgan, qanaqa oilada o'sdi, qanaqa jamiyatda o'sdi, farqi yo'q. Hamma insonga Alloh birdek imkoniyat beradi. Faqat kimdir o'zini salohiyati bilan harakatini kuchli qilib Allohdan ko'proq so'raydi. Kimdir Allohdan so'rashgacha botina olmaydi. Men zo'r universitetga kirishim kerak degan niyat qila olmaydi. Niyatida ayta olmaydi bu narsani. Chunki u biladiki, kuching yetgan universitetga topshir, kuching yetganiga topshir deb uni atrofidagilar hamma kuching yetganiga topshir, sen qodir emassan, senga emas, kuchli universitetga kirish deb uni miyasini aynitgandan keyin yoki sen Qozog'istonga topshirishing kerak, Tojikistonga kirib turib 1 yildan keyin perevod qilamiz. Perevod qilib turib O'zbekiston institutiga kirasan, imtihonsiz kirasan, imtihonsiz ta'lim. Endi nima degani bu aslida? Bu insonda ham imkoniyat bor-ku, zo'r universitetga kirishi. Bu insonga ham Alloh imkoniyat bergan-ku. To'g'rimi yo'qmi? Kim qo'shiladi shu fikrimga? Plus qo'yib yuboringlar, qo'shilmaydiganlar minus qo'yinglar. Biz nima haqida gapiryapmiz? MDSga kirish uchun ingliz tilini qay darajada bilish kerak? Qo'shilib, hozirgi fikrimga kim qo'shiladi? Har bitta oilaning farzandida ham imkoniyat bor-ku. To'g'rimi? Har bitta insonda ham imkoniyat bor-ku. To'g'rimi yo'qmi? Mana to'g'ri gap, mana hozir oliy ma'lumotli bo'lmasdan ham zamonaviy bilimlarni tez o'zlashtirsa bo'ladi. Nimaga deganda amalda qo'llaniladigan bilimlar universitetda o'tilmaydi. Mana shu gapni hozir noto'g'ri ekanligini men sizlarga isbotlab beraman sizlar. Noto'g'ri emas, qaysi ma'noda? Hozirgi davrga va biz hozir gaplashib turibmiz, lekin biz 4 yildan keyingi davrga qarashimiz kerak. Chunki hozirgi abituriyent 4 yildan keyin bitiradi. Ana endi nima uchun oliy ma'lumotli bo'lish kerak? Hozir mana zo'r fikr berdilar. Oliy ma'lumotli bo'lmasdan turib ham zamonaviy bilimlarni egallab, amalda qo'llab rivojlanish mumkin. Endi qaraydim, men sizlarga hozir zo'r fikr beraman. Ana endi sizlar ko'rasizlar. Demak, oliy ma'lumotli bo'lish uchun bitta yana eng kuchli narsa bu kursdoshlar. Agar zo'r universitetga kiradigan bo'lsangiz, atrofingizda qanaqa kursdoshlarga ega bo'lasiz? Hammasi fikrlayotgan bitta fakultet masalan, deylik, IT yo'nalishini oladigan bo'lsak, IT yo'nalishida mana ko'plab yurtdoshlarimiz, balki mana shu yurtdoshimiz ham IT yo'nalishini hisobga olib aytayotgan bo'lsalar kerak, ya'ni IT yo'nalishida oliy ma'lumotli bo'lishing shart emas deyiladi, lekin men aytaman shart deyman. Zo'r chempion bo'lmoqchi bo'lsa, bu sohada oliy ma'lumotli bo'lish kerak. Nima uchun? Aniqni tasavvur qiling, atrofingizda kuchli IT-shniklar yig'iladimi? Kursdoshlaringiz, bu kursdoshlar ertaga biznes qilishida juda ham kuchli networkni beradi. Oliy ma'lumotli bo'lmagan insonda kursdoshlar bo'ladimi? Bo'lmaydi. Network qayerdan bo'ladi? Faqat ishxonada, ish jarayonida qayerdan? Sinfdoshlar yoki kollej litseydagi kursdoshlar bo'ldi. Lekin sinfdoshlar bu tarqalib ketdi. Hammaning fikrlashi har xil har joyga tarqalib ketdi. Lekin kursdoshlar, universitetdagi kursdoshlar hammaning fikrlashi bir xil maqsad sari yig'ilgan insonlar. Bu insonlar bilan ertaga siz kuchli networkga ega bo'lasiz. Kuchli biznesmen bo'lishingiz uchun sizga kuchli network kerak azizlar. Ana endi tasavvur qiling. IT sohasidan yana gapiraman. Keling, siz Malayziyaga borib, AP universiteti bor, IT bo'yicha kuchli universitet, dahshat hozir ketyapti. Ana shu universitetga kirdingiz. IT sohani egallash uchun atrofingizda butun dunyodan kelgan zo'r IT-shniklar bo'ladimi? O'qituvchilaringiz butun dunyodan yig'ilgan o'qituvchilar bo'ladimi? Ertaga siz 4 yil davomida bu o'qituvchilar bilan birga ishlaysiz. Bu kursdoshlar bilan birga ishlaysizmi? Ana sizga qanaqa network beradi. Siz biznes qilmoqchimisiz? Katta maqsadni qo'yib biznes qiling. Kichkinagina
biznesni sanamang. Bu kichkinagina bu tadbirkorlik hisoblanadi kichkinagina. Siz biznes haqida gaplashadigan bo'lsak, siz yuqori cho'qqilarni qo'yib biznes haqida o'ylang. Mana men ham yuqori cho'qqilarni qo'yganman inshaalloh. Ya'ni O'zbekistonda universitet ochish niyatim bor. Zo'r universitet. Kasbiy ta'limni rivojlantirish uchun xususiy kollej ochish niyatim bor. Mana universitet bo'yicha uje 50% ishni bajarib bo'lganman. Chet eldan universitet topganman, ko'ndirganman, O'zbekistonda filial ochishga ko'ndirganman. Hozir ikkinchi qism ketyapti. Birinchi qismdan o'tgan, ikkinchi qismda investor masalasi bo'yicha, hozir investorlar bilan hamkorlik masalasi bo'yicha ketyapti. Ya'ni biznes qilmoqchimisiz, men o'quv markaz qildim, endi shu o'quv markaz bilan cheklanib qolaman degan emas. Men o'zimga oliy maqsadlar qo'yganman. Ertaga o'quv markaz bilan olamdan o'tib ketadigan bo'lsak, o'quv markaz nomi qolishi juda qiyin masala. Universitetning nomi qoladi. Xususiy kollejning nomi qoladi azizlar. Demak, IT yo'nalishida kuchli biznesmen bo'laman degan insonlar zo'r universitetda o'qish kerak. Nima uchun? Networking uchun, kursdoshlar uchun. Qanday bilim beriladi? Mana keyingi kategoriyamda qanday bilimlar beriladi deb men universitet tanlaganda bilim berishiga ham qarab tanlash kerak. Agar tasavvur qiling, siz Moliya universitetiga kirsangiz yoki Jahon tillari universitetiga kirsangiz, atrofingizda qanaqa kursdoshlar bo'ladi? Qanaqa bilim olasiz? Va bilimni kim beradi mana? 4-chi kategoriyaga e'tibor beringlar. 4-chi kategoriyada bilimni kim beradi? O'qituvchilar nazarda tutilyapti. Oddiy universitetlarda qanaqa o'qituvchilar dars beryapti? Qanaqa kursdoshlar atrofingizga yig'ilyapti? Aksariyati super kontrakt bilan kirgan, rektorlik guruhi bilim bilan kirganlar juda ham kam. Dars tugagan hamma dars tugashini qarab turdi, dars tugagandan keyin tum taraqay hamma yo'q bo'lib ketdi. Qayerga ketding desa, meni to'yim bor, men restoranim bor, ofitsiantlik qilishim kerak, bozorga chiqishim kerak, kargoda yuk kelibdi, yukni tushirib olishim kerak. Qarang, atrofingizda qanaqa kursdoshlar. Singapurskiga Westminster Inha Turingga kiradigan bo'lsangiz, dars tugagandan keyin hamma libraryda yig'iladi, kutubxonada. Nima qilishadi? O'zining ustida ishlashadi. Kimdir onlaynda pul topyapti, kimdir nimadir loyiha ustida ishlayapti. Mana sizga qanaqa kursdoshlar, qanaqa atmosfera. Keyingi 5-chi qatlamga qaraylik, atmosfera. Ya'ni o'sha atmosfera, o'sha jarayonlar juda ham muhim. Agar siz chet elda universitetga kiradigan bo'lsangiz, atmosferani chempioniga erishasiz. Agar Malayziyaga bordingiz, Malayziyani sistemasi, Malayziya davlatida yuribsiz, Yevropadamisiz, Yevropaning ichida yuribsiz, atmosfera sizga qanaqa o'zgartirish bo'ladi. Mustaqil yashagan insongina mustaqil fikrlash kuchli bo'ladi. Mustaqil qaror qabul qilishga erishgan insonda dunyo qarashi keng bo'ladimi? Mana shuning uchun ham atmosfera juda muhim azizlar, siz mustaqil bo'lishingiz kerak bo'lgan joy. Agar siz ota-onangiz bilan, agar ota-onalar siz farzandingiz 18 yoshga kirdi, birga yashaydigan, oldingizda yashaydigan bo'lsa, siz unga mustaqil qaror qabul qilishiga ruxsat berishingiz kerak. Universitetni o'zi mustaqil tanlasin, mustaqil harakat qilsin. Ana unda rivojlanish bo'ladi. Agar siz uni uylanguncha va uylangandan so'ng yoki turmush qurguncha, turmushdan so'ng uni tergab turadigan bo'lsangiz, mustaqil harakatlana olmay qoladi. Qo'rqoq bo'lib qoladi. Bir narsani qilishga duh yetmaydi. Mana biznesda duh juda ham katta. Ya'ni odamda jur'at bo'lish kerak-da. Duhni o'zbekchasi jur'at deydigan bo'lsa, jur'at kuchli bo'lish kerak. Jur'at qachon kuchli bo'ladi? Qachonki u farzandga siz mustaqil fikrlashga ruxsat bersangiz. Mustaqil fikrlagani xato qilsa o'zi aybdor bo'ladi, yutuqlarga erishsa o'zi yutuqqa erishgan bo'ladi. Mana azizlar. Demak, super kontraktni o'qish faqatgina ayollar uchun. Bu meni o'zimning shaxsiy fikrim, yana nima qilmaylar? Jamiyatimiz, davlatimiz zo'r imkoniyat berdiki, ayollarimizga, uyda o'tirgan ayollarga yoki ishda ishlaydigan ayollar diplomi yo'q bo'lsa, super kontraktga kirib diplomini olish imkoniyatiga ega bo'ldi. Va ertaga farzandini tarbiyalash uchun xabaringlar bor, men juda ham ko'p ta'kidlayman. Qiz bola farzand oliy ma'lumotli bo'lishi shart deyman. Islomiy nuqtai nazardan ham olib qaraganda qiz bola oliy ma'lumotli bo'lishi shart, ishlab pul topishi uchun emas azizlar. Ertaga farzandini tarbiyalash uchun. Farzandiga zo'r bilim berish, zo'r tarbiya berish uchun ayol kishi o'qigan bo'lishi kerak. Bu juda ham muhim. Shunga e'tibor beringlar. Ko'p ota-onalar bilan talashib qolamiz, tortishib qolamiz. Lekin ming afsuski biz yutib chiqamiz. Chunki shariy nuqtai nazardan ham bilimli ayolni farzandi qanaqa bo'ladi? Ertaga o'sha ayolingizni arab tiliga o'qiting, shariy bilimga o'qiting, dunyoviy bilimga o'qiting, ertaga farzandingizni qanaqa qilib tarbiyalaydi? Ana sizga imkoniyat. O'shaning uchun ham super kontrakt yaratilganki, ertaga oilada ayol kishi o'qib olsin, farzandiga bilim berish uchun ham deb zo'r imkoniyat yaratilgan.
Lekin o'g'il bolalarga super kontraktda o'qish bu or hisoblanadi. Ya'ni o'g'il bola bo'lib turib, borib super kontraktga pul bilan o'qisa, bu juda uyat azizlar. Juda ham uyat. Ertaga farzandini oldida tili qisiq bo'lib qoladi. Farzandim men pul bilan kirganman o'qishga, sen bilim bilan kirishing kerak desa, farzand uje sraz teskari o'ylash boshlaydi. Ya o'zi pul bilan kirgan ekan-ku, otam nimaga menga bilim bilan kir deyapti deb, o'zi sekin noto'g'ri fikrlashni boshlanadi bu farzandda. Keyingisi, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistonda o'qish bizga emas azizlar. Biz rivojlanishga qadam qo'yadigan, rivojlanaman degan millat deymizmi, O'zbekiston xalqi deymizmi, o'zimizdan dunyoqarashi past bo'lgan yoki o'zimizdan bilim saviyasi past bo'lgan davlatga borib o'qishni hech qachon tavsiya bermayman. Va hozirgi kunda mana juda ham ko'p sezyapman va o'tgan yili biz ham jo'natganmiz Qozog'istonga, jo'natmaganmiz emas, Qozog'istonga jo'natganmiz, lekin bitta narsani sezib qolganmiz. Bizda abituriyentlar g'irrom qilar ekan. Ya'ni o'qishga bormaydi, chegaradan kirdi chiqdi qiladi, o'qishga bormasdan turib keladi-da, meni o'qishga birinchi kursda bitirdi qilib qog'ozimni olib bering, men O'zbekistonga perevod qilaman dedi. Qozog'istonga chiqsak nima deydi? Bu bola darsga kelmagan, biz bermaymiz deydi. Qanaqasiga beramiz? Bu nima darsga kelmagan deydi. Darsga kelmasdan turib g'irrom evaziga borib dokumentini olmoqchi. Ayting, necha pul desa beramiz, bizga shu dokumentni bersin, O'zbekistonga perevod qilamiz. Nega bunaqa yo'lni tanlading desa, imtihonsiz o'qishga kirish baribir yaxshi-da deydi. Azizlar, bunaqa fikrlash bizga emas, sizni bunaqa fikrlashga uyatda endi azizlar, uyat. Nimaga? Bu Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistonda oliy ta'limi eski SSRdan qolib ketgan ta'lim. Bizni O'zbekistonga chet elda universiteti kirib kelyapti. Nimaga Tojikistonga kirmayapti chet el universiteti? O'zingiz baho bering, nimaga aynan O'zbekistonda ko'payib ketdi chet el universiteti? Chunki perspektiva degan narsa bor. O'sha universitet kirgandan keyin perspektiva qaysi davlatda kuchli? Qaradi O'zbekiston, O'rta Osiyoda, O'zbekistonda baribir perspektiva boshqacha azizlar. Biz harakat qilgan xalq, mehnatkash xalq. O'qishga bo'lgan intilishimiz bor. Faqatgina to'g'ri yo'nalish ola olmaydigan joyimiz nitoda. Imtihonsiz ta'lim, imtihonsiz universitet. Bu nima degani bu? Uyatki bu imtihonsiz universitetga kirish. Mana shuning uchun ham azizlar, men Qozog'iston, Qirg'izistonga hech qachon endi tavsiya bermayman. Borgan bolani ham zudlik bilan qaytgin deyman. Uyat bu. Bir yildan keyin O'zbekistonga perevod qilaman dedi. Baribir g'irrom bu. Kerak emas unaqa g'irrom ishlatish. Perevod qilaman. Perevod qilmoqchi ekansiz, shu universitetga o'ziga kiravering. Nima qilasiz unaqa? Buyoqqa borib, buyoqqa kelib, bir yildan yutaman deb g'irrom yo'lini ishlatish. Kerak emas, bizni qadriyatimizga to'g'ri kelmaydi g'irromchi bo'lish, azizlar. Shuning uchun kelinglar, abituriyentmizmi, g'irrom yo'lini tanlamaylik. To'g'ri islomiy yo'lda yuraylik. Xo'p, mana abituriyentlardan, demak, biz bitirgan, bizdan bitirgan o'quvchilar qaysi universitetga kira oladi? Websterga kira oladi, Timga kira oladi, Westminsterga kira oladi. Akfa universitetini o'qib qo'yishdi, demak, IELTS, biz IELTS bilan Akfaga kirish mumkin. Faqat Akfaning kontragi qimmat azizlar. Bu narsaga ehtiyot bo'lamiz. Biz va'da qilayotgan 30 milliongacha, 30 millionlik kontraktni bemalol Timda ham to'la oladi. Timda 35 million adashmasam, Tim universitetini ham bemalol kontraktini to'la oladi talabalar. O'zi ishlab, o'zi to'la oladi. Mana Yevropadagi hamkorlarimiz, Vistula, Lords, Lazarski, Collegium universitetlari, bu bizda eng prestijli universitetlar Yevropadagi. Latviya, Litvada ham o'quvlar hamkorlarimiz bor, ular ham kuchli, lekin eng kuchlilari mana Polsha. Bizga bu yilgi statistikamizda juda ko'p abituriyentlarni Polshaga jo'natdik, zo'r universitetlar bular. Grantlar berishdi, zo'r grantlar berdi. Singapurski, Inha, Turin, Yeju, Amiti, mana shu universitetlarga tayyorlaymiz. Diplomatiya, narxoz, moliya, milliy, jahon tillari, politexnika, bu universitetlarga biz zinhor va zinhor tavsiya ham bermaymiz, tayyorlamaymiz. Nima uchun? Chunki jamiyatimizda chet elda universiteti o'zi oyog'i bilan kelib Toshkentga joylashganda buni nima deydi, inobatga olmaslik bu qiyin masala. Zo'r universitet oldimizda turganda nimaga biz oddiy universitetga kirishimiz kerak? Xalqaro universitet kelib Toshkentda O'zbekiston xalqini bilim bilan ta'minlaymiz deb turgan paytda biz oddiy universitetga kirishimiz kerak. Xullas, mana bizni bitiradigan abituriyentlar hammasi kuchli universitetlarga yo'naltirilgan. Mana qarang, Singapurskini bitirgan talabalar qayerlarda ishlayapti hozir. Bekor gap, chet elda universitetni bitirsang ish topa olmaysan degan. Meni mana kursdoshlarim hammasi ish bilan ta'minlangan. Qanchasi biznes bilan shug'ullanyapti, qanchasi zo'r joylarda ishlayapti hozir. Kimdir hozir mana qaysidir bankda bo'lim boshlig'i bo'lib ketgan.
Yine bizim fakültetimiz bank işi ve maliye bölgeni için benim kursdaşlarım asosan merkezi banklarda var. Bank sistemi aslında, maliye sistemi aslında cüdeyim kub. Cüdeyim kub kursdaşlarım. Maliye vazirliği de var kursdaşlar. Bana kursdaşlarımız hepsi yakışı cöyge cöyleşip etken. Hiç kaysa ayetken yok ki, vay MDS'de bekar okup ben imtihanı, diplomu otma yaptı. Degeni, bir rant aslında işitkenim yok aizler. Şunu deyken, siz de atrofizde kim sizge ayetse, vay çetilde okuşu, diplomu otmaydı dese bilin ki bekar gen. Şu üniversitede bitirgen insanlardan sorayım. Yani bir tane sana aytamam. Şu zor üniversitelerde bitirmen muvaffakiyetke erişmeyen diyenler var. Min afsus ki. Nimaga? Ular üniversitede bir nazar pisanga ilmagan, derslerde vaqtida normal ders bilan shug'ullanmagan, o'zining ustida ishlamagan insanlar bu üniversiteden bekor gap ekan, yaxshi ishga topa olmadim, yaxshi ishga olishmayapti dedi. Chunki o'zining ustida ishlamagandan keyin, ustoz ko'rmagandan keyin shunaqa deyaveradi. Unaqa gaplarga quloqingizni yopishingiz kerak. Hozir bitta tadqiqot bor, qurbaqa tadqiqoti. O'sha qurbaqa tadqiqoti aynan mana shunaqalarga bag'ishlangan. Mana ong osti bilan ishlashni men o'rgataman. Bittagini parchasini boya gapirib berdim, ya'ni Allohdan umid qilish, Allohdan so'rash bu ong ostini to'g'irlash kerak azizlar. Fikrlashni o'zgartirish kerak. Mana boy insonlar bilan o'rta miyona kambag'al insonlar o'rtasidagi farq nimada deydi mana Robert Kiyosaki aytadi shu narsani. Kim javob bera oladi shunga? Mana bitta chatni ochdim, javob beringlar. Kim nima deydi mana boy insonlar bilan kambag'al yoki o'rta miyona insonlar o'rtasidagi farq nimada? Murod Nazar universitetda o'qigani uchun emas, Murod Nazar Yaponiyada o'qigan ular. Mana buni kim bu? Agar negativni fikrda bo'lsangiz, bizni webinardan chiqib ketishingiz mumkin. Biz sizni majburlab bu webinarda o'sha o'tirganimiz yo'q. U opponent bo'lib olib ichkariga kirib olib, balki bizni bir nima deydi? Konkurentimiz bo'lishingiz mumkin, bilmayman. Kim bo'lsangiz ham unaqa opponentlik qilishga bayoqda umuman sizni keragingiz ham yo'q bizga hozir bayoqda opponentlik qilishingizga. Umuman chiqib ketsangiz ham bo'ladi. Webinarimiz bu ixtiyoriy webinar. Men o'zimni bilimimni bir nima deydi, xayrli maqsadda ulashyapman. Kimdir hozir webinarimni ko'rib kelmasligi mumkin. Mayli, men bergan bilimimga rozi bo'laman. Zato men bilim ulashyapman. Kevob turman edi, opponentlik qilib, mana hozir yozyapti mana edi bitta Murod Nazarov ham universitetda o'qigan. Uchun seminar trening turli kurli o'qiganligi uchun hozirgi ko'pay tashkil etganlar, ularning guruhlari O'zbekistonlik ko'p tadbirkorlar tashkil topgan. Bunaqa kurug yig'ish uchun ham insonda o'zining kurugi kuchli bo'lishi kerak, dunyo qarashi kuchli bo'lishi kerak azizlar. Mana shu bilaman, Murod Nazarovlar kuruglarini bilaman. Mana bizda ham tadbirkorlar kurugimiz bor. O'sha Ibrohim Gulyanovda o'qigan tadbirkorlar kuchli yuzlik degan katta guruhni tashkil qilganmiz. Hamma o'zining ustida ishlaydi. Hamma o'zining ustida ishlaydi. Men aytdimki, nimaga? Hozirgi davrda Murod Nazarov yoki Zafar Hoshimovlar ular necha yil oldin boshlagan biznesdi. Hozir biznes qilaman degan inson oliy ma'lumotli bo'lish kerak. Kuchli networkga ega bo'lish uchun, kursdoshlarga ega bo'lish uchun azizlar. Chet eldan hamkorliklar zo'r bo'lishi uchun chet el universitetlariga kerak bo'lsa kirish kerak. Mana sizga, opponentlar ehtimol chiqib ketsalaringiz bo'ladi, opponentlar bizga kerak emas. Kambag'alman, buni o'ziga olamayman deydi. Boy odam qanaqa man bu shu mumkin deydi. Xo'p, mana ko'pchilik fikr berdi. Kipr orollarida universitet haqida nima deysiz? Yaxshimi ta'limi? Yo'q, Kipr orollaridan to'g'risi kuyib qoldik desak ham bo'ladi. Kipr orollaridagi universitetlar unaqa udarni bo'lib chiqmadi. Uni hozir tavsiya bermaymiz Kipr orollarini. Turkiyani tavsiya berishimiz mumkin. Turkiyadagi universitetlar. Xo'p, demak, chalg'imaymiz. Boy insonlar bilan o'rta miyona kambag'al insonlar o'rtasidagi farq Robert Kiyosaki aytadiki, fikrlashdi. Boy insonlar boylarday fikrlaydi. Men shu narsani qanday erishishim mumkin, shu narsaga qanday harakat qilishim kerak degan o'ziga maqsad qo'yadi. Kambag'al insonlar men buni qila olmayman. Buni qilish menga emas deydi. Oddiy fikrlash insonni o'zgartiradi. Muslim Xoldorov psixologiya bo'yicha ustozim, ong osti bo'yicha juda kuchli trener. Ular ham aytadiki,
magnet degan kurslar bor ularda. Psixologiya uchun magnet, ya'ni pulni magnet qilib odam o'ziga tortishi mumkin. Buning uchun odamda nima kuchli bo'lish kerak? Fikrlash. O'sha pulga nisbatan fikrlash kuchli bo'lish kerak aslida. Pulga nisbatan fikrlash kuchli bo'lsa, rejimimiz uchib qolishi. Xo'p. Demek devam etmez. Bu fikirler. Boy insanlar. Boylar da fikirliydi. Men şunga qodirman, men şunu qilolaman. Alloh menga ham imkoniyat bergan deb turib boylar fikirlaydi. O'rta miyona kambag'al insanlar. Menga emas bu. Bizga emas bu. Oilamiz shunaqa, shajaramiz shunaqa. Bizga emas bunaqa zo'r bo'lish. Bizga emas katta biznes qilish deb o'zini o'zi cheklaydi. Ana fikirlar. Ko'rasizlarmi? Fil arqoni. Sizlarga ong osti bo'yicha misollar aytishimiz mumkin. Fil arqoni. Kichkinagina filni tadqiqot o'tkazishadi. Demak, ong osti qanaqa ishlaydi hayvonlarda. Kichkinagina filga arqon bo'yniga bog'lashadi, 2 metrlik qoziq qilib bo'yladi. Demak, o'sha fil o'sha arqon uzunligi 2 metr radiusdagini yura oladi. Undan yaqin o'ta olmaydi. Faqat harakat qiladi, shu 2 metrlik radiusda ichida yuradi. Chunki bu yoqqa o'taman desa ip tortib qoladi. Ana endi e'tibor bering. Filga kattarayapti, kattarayapti. Oradan necha yillar o'tdi, fil katta bir bahaybat filga aylandi. Lekin haligacha shu 2 metrlik kurikdan yaqqa o'ta olmaydi. Chunki uni ong ostida bundan nariyaqa o'tib bo'lmaydi degan fikr shakllanib qoladi. Lekin u bir marta harakat qilsa, bir marta harakat qilsa, boyaga ipni uzib yuborish imkoniyatiga ega-ku, to'g'rimi aytsizlar? Boyaga ipni shunday uzib yuborish imkoniyatiga ega. Lekin filni ong ostida yoshligidan shakllanib qolgan ong ostida men qodir emasman, menga emas bu chiqish degan fikr o'rnashib qolgan. Insonlarda ham xuddi shunaqa ong osti ishlaydi. Ya'ni ertaga inson xuddi bo'ynida ipi bordek menga emas rivojlanib ketish, menga emas katta pul topish, katta pulni o'ziga ravo ko'rmaydi. Chunki men topmaganman, meni oilam yoki shajaram bunaqa pul topmagan deb turib, o'zini o'zi cheklov qo'yadi. Ana sizlarga ong ostini, ana u cheklovni ochishingiz kerak. Sizni shajarangiz bunaqa qilmagan bo'lsa, siz qilishingiz kerak. Yaponlarda bitta maqol bor. Yapondan so'rashibdi. Mana shu ishni sen qilasanmi deydi. Yapon aytarmish. Bu ishni oldin kimdir qilganmi? Insoniyatdan kimdir qilganmi desa, ha qilgan. Demak, men ham qilaman deydi. Butun insoniyatda kimdir qilgan bo'lsa, men ham qilaman, men ham bunga qodirman deydi. U ishni hech kim qilmagan, hali insoniyatda hech kim qilmagan desa, yaponlar nima deydi? Men birinchilardan bo'lib qilaman mana shu ishni deydi. Insoniyatning ichida men birinchilardan bo'lib shu ishni qilaman deydi. Ko'rdingizmi? Har ikki holatda ham yaponning fikrlashini qarang. Odam qilgan ishni men ham qilaman deydi. Odamlar qilmagan bo'lsa men boshlab beraman deydi. Ko'rdingizmi? Bizda-chi, qo'ysang-chi, nima qilasan, hech kim qilmagan ekan. Qo'ysang-chi degan fikr juda ham ko'p. Xo'p, bularga endi o'tadigan bo'lsak, vaqtimiz ko'p ketib qoladi. Eski maymunlar, bu ham ong osti bilan bo'yicha tadqiqot. Norbekov kursidan olingan hikoyalar. Demak, psixolog Norbekovning kursidan olgan hikoyalarimni o'zimni treninglarimni o'rgataman. Juda ham kuchli treninglar. Xo'p, bunga hozir to'xtalsak, ko'p vaqtimiz ketib qolyapti. Vaqt belgilangan vaqtimiz ham bo'lib qoldi degan. Ong osti bilan ishlashda mana kar qurbaqa hikoyasini aytib beray sizlarga. Mana hozirgi jamiyatimizda abituriyentlar orasida juda kuchli bo'lgan holat, ya'ni tasavvur qilinglar, mana qurbaqalar, kar qurbaqa hikoyasi shunday. Qurbaqalar bir joyga yig'ilganda bitta daraxt ko'rishadi, daraxt tepasida bitta narsa turgan bo'ladi. Juda qiziq bo'ladi qurbaqalarga shu narsa. Davay dedi, kim chiqib shu narsani oladi deb, hammasi bahs boylashadi-da, ketdi, bitta chiqishni boshlashadi. Bitta qurbaqa daraxtga chiqishni boshlaydi. Qolgan qurbaqalar ustidan kulishni boshlaydi. Senga emas u daraxtga chiqish. Senga emas tepasiga ko'tarilish. Tush yiqilasan, hozir yiqilasan, tush deb ustidan kulishadi. Boyga qurbaqa o'ylaydiki, ha menga emas ekan. Demak, men chiqa olmas ekanman deb u pastga qarab yiqiladi. Tushadi pastga qarab. Keyingi qurbaqa chiqadi. Uni ham ustidan kulishadi. Senga emas bu daraxtga chiqish. Sen qodir emassan. Qo'ysang-chi, ota-boying qilgan ishni qilsang-chi. Ota-boying chiqmagan daraxtga chiqib nima qilasan deb ustidan kulishaveradi. Boyga qurbaqa ham to'g'ri aytishyapti shekilli, menga emas shekilli deb yana pastga tushib ketadi ikkinchisi ham. Ana endi oldindan o'tib ketayotgan bir kar qurbaqa o'tib ketayotgan bo'ladi. Qarasa qurbaqalar nimadir qilishyapti. Oldiga borib qarasa o'sha hamma daraxtga qarab intilyapti. Ana shu kar qurbaqa daraxtga chiqishni boshlaydi.
kar qurbağa chiqib ketyapti, daraxtga hamma ustidan kulyapti. Senga emas, sen qoluvding endi chiqmagan. Yiqilasan, tush deb ustidan kulishni boshlashadi. Kar qurbağa yarimiga yetgandan keyin uni qaraydi pastga, pastdagi qurbağalar ko'zi ko'rinib qoladi. Hamma uni baqirib olqishlab yotibdi deb ko'rinadi. Hamma uni tush yiqilasan deb baqirib yotgan paytda kar qurbağa o'ylaydiki, meni bular olqishlayapti deydi-da. Yana ham kuch olib, motivatsiya olib tepaga qarab chiqib, daraxtning uchiga chiqadi va shu narsani oladi o'sha qurbaqa. Bu hikoyaning xulosasi shunday iboratki, negativ fikrlarga doim quloqingizni yoping. Umuman eshitmang negativ. Sen kuching yetgan universitetga topshir, qo'lingdan kelmaydi, kuchli universitetga kirish, kontraktni to'la olmaysan, pul topa olmaysan. Bunaqa fikrlarni hammasini o'chirishingiz kerak. Hozir webinar o'tayotganmi? Topolmaysan deb negativ fikrlar berishadi. O'sha negativ fikrlarni negativ fikrlarga quloqingizni yopishingiz kerak bo'ladi. Negativ e'tibor bering. Negativ fikrni kim beradi? Muvaffaqiyatga erishmagan insonlar negativ fikr beradi. Muvaffaqiyatga erishgan insonlar doim pozitivni fikr beradi. Jamiyatdan olib gapirilyapti bu gap. Jamiyatda atrof muhitingizga qarang. Achiq bo'lsa haqiqat gap bu. Kim mana bir umr oddiy ishchi bo'lib o'tgan bo'lsa nima deydi? Qo'ysangchi, kuching yetmaydi. Ota-bobomiz qilgan ishni qilsangchi deydi. Muvaffaqiyatga erishgan inson bo'lsa, kuching yetadi, sen ham qodirsan deydi. Xo'p, olmosi bilan ishlash, chempion tadqiqoti, muvaffaqiyat formulasi. Demak, muvaffaqiyat formulasingizda mana energiya, harakat, holat va natija. Qachon inson natijaga erishadi? Qachonki mana shu formulaga bo'ysunish kerak. Qaranglar, energiya bu motivatsiya. Motivatsiya oldingiz, harakat qilmasangiz 0 ga teng. Natija yo'q. Energiya oldingiz, harakat qilishingiz kerak. Energiya oldingiz, harakat qildingiz, lekin holatga tusha olmadingiz. 0 ga teng. Harakatingiz 0 ga teng. Mana ko'p insonlar aytadi, "Xo'p, motivatsiya oldik, harakat qildik, o'xshamadi, o'xshamadi." Chunki ular formulani bilmaydi. Holatga tushmadi. Holat degani bu siz maqsad qo'ydingizmi biznesmen bo'lishga, katta pul topishga? O'sha holatga tushishni boshlashingiz kerak. O'sha holatda his qilishingiz kerak. Yoki mana men nima uchun abituriyentlarimni chetel universitetlariga olib borib dars o'tyapman. U yerdagi olib borib treninglar o'tyapman. Ataylab qilyapmanki, o'sha abituriyentlar borib, o'sha student holatiga tushsin. O'zini xuddi mana shu universitetda talabasidek his qilishni boshlasin. His qilishi uchun ham men ataylab olib bordimki, universitetda mana o'xshadi. Hammasi o'zini xuddi shu universitetda talabasidek his qilishni. Mana qarang, holatga tushirish. Energiya, motivatsiyani beryapman, harakat o'qishyapti bolalar, harakat qilishyapti. Holatga tushirib beryapman. Ana unda xudo xolasa natija beradi inshaalloh. Islomiy nuqtai nazardan oladigan bo'lsak, energiya, ya'ni xudoga bo'lgan ishonch, Allohga bo'lgan ishonchingiz energiya beradi sizga. Bilasiz, Alloh hammaga imkoniyat beradi va duo qilib so'raysiz. Bu sizga energiya beradi. Duo qilganingizdan keyin siz uje turib harakat qilishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni siz xudodan so'radingiz, harakat qilishingiz kerak bo'ladi. Harakat qilmasangiz, Xudoyimni gaplari bor, nima degan? Harakat qilgan insonga beraman. Sendan harakat, mendan barakat deyiladi. To'g'rimi? Ana endi, nima uchun deyiladi? Mana siz energiyangiz bor, Xudoga ishondingiz, harakat qilib so'radingiz, niyat qildingiz, lekin o'sha niyatingizga yarasha harakat qilishingiz kerak bo'ladi, azizlar. Holat deganda shunaqa ustozlar aytadiki, ustozlar shunday deydiki, o'sha holatga tushishingiz kerak. Siz Xudodan yaxshi universitetga kirishni niyat qilib so'radingizmi? O'sha holatga tushing endi. Xudodan yaxshi pul topishni so'radingizmi? O'sha holatga tushing endi. Ya'ni so'radingiz, bo'ldi, shubha bo'lmasin. Duo qilib so'radingiz, shubha bilan qaramang. Duo qildingiz, turdingiz, bo'larmikin, bo'lmasmikin deb agar shubha bilan qaraydigan bo'lsangiz, bo'ldi, uju siz bu niyatingiz amalga oshmaydi deydi. Siz duo qildingizmi, Xudodan so'radingizmi? Shubha qilmasligingiz kerak. Qilgan duoingizga shubha qilmasligingiz kerak azizlar. Bu holatda beradi, ya'ni shubhali holatga tushmasligingiz kerak. Siz ishonarli holatda bo'lishingiz kerak. Xatti harakatingiz, o'zingizni tutishingiz, ruhan holatingiz bo'ldi, men Xudodan so'radim, menga ham beradi. Men ham Xudo Allohning bandasiman. Menga ham bir xil imkoniyat beradi deb uje o'sha holatga o'zingizni tushirishingiz kerak bo'ladi. Mana ong ostimda ishlash, mana psixologiya sizga aytsizlar. Xuddi shunaqa mana energiya, harakat, holat natija berishi bu formula abituriyentlarda ham xuddi shu narsa ishlatiladi.
Hop, Tony Robbins'ni bilasizlar, Tony Robbins amerikalik juda kuchli motivator, uni bitta hikoyasi bor. U hikoyaga ko'ra oqibat va sabab holatini men ko'rsatib beryapman. Bu ham ustozlarimizdan o'rgangan bilimlar. Demak, Tony Robbins bitta hikoya aytadi. Bitta inson narkoman va jinoyatchi bo'lgani uchun bir umrlikka qamoqqa tushadi. Jurnalistlar buni orqasidan ikkita qolgan farzandi bo'yicha qiziqishadi. Birinchi farzandini oldiga borib so'rashadi. Sen nima uchun narkoman va jinoyatchi bo'lib ketding? U aytadi, otam shunaqa bo'lgani uchun men kim bo'lay deydi. Kim bo'lishim kerak edi? Otam shunaqa-ku deydi. Ya'ni olmani daraxtini tagiga olma deb tushadi. Qush inida ko'radi, ko'rganini qiladi degan o'zbek xalq maqollari ham bor. Bu maqollar qaysi joyda xato? Hozir isbotlab beramiz. Ikkinchi farzandni oldiga boradi. İkinci farzandga aytadi, sen nima uchun yaxshi yo'lni tanlading? Otang jinoyatchi-ku. Sen nega yaxshi yo'lda yuribsan? Yaxshi pul topyapsan. Jamiyatga foydang tegadigan inson bo'lsan. Otamga qarang, otam bunaqa bo'lib turgandan keyin men qanaqa bo'lay deydi. Qarang, ikkita farzand bir xil javob beradi. Lekin birinchisi otasini oqibatidan. Otam aybdor. Otam aybdor men jinoyatchi bo'lishimga. Otam shunaqa bo'lgandan keyin men ham shunaqa bo'ldim-da deydi. Olman daraxtiga olma tushadi-da deydi. Qarang, otasini aybdor sanayapti. Otasini qilgan ishlari, xatti-harakatini oqibatida men shu ko'yga tushdim deydi. Lekin ikkinchi farzand nima deydi? Odobni odobsizdan o'rgan degan maqol bor o'zbek xalqida. Odobni odobsizdan o'rgan. Ya'ni otam odobsizlik qilib turgan paytda, otam jinoyatchilik yo'lini tanlaganda men undan ko'riladigan natijalarni ko'rdim. Men bu yo'lni tanlamayman dedi. Men oqibatini ko'rdimmi? Men bu yo'lga kirmayman. Kelajagimga o'zim sababchiman dedi. Ota onam menga kelajagim uchun sababchi inson emas. Men o'zim kelajagim uchun o'zim sababchiman. O'zim harakat qilishim kerak, o'zim intilishim kerak ekan. Men shuni bildim deydi. Qarang, ikkita farzand fikrlashi. Endi o'zimizga oladigan bo'lsak, biz ham abituriyentlarga nima deb o'rgatyapman? Sizni kech universitetga kirishingiz, universitetlardan yiqilishingiz, to'g'ri universitetga tanlay olmasligingizga ota-onangiz aybdor emas. Ota-onani hech qachon ayblashga haqqing yo'q deyapman har bitta abituriyentga. Ota-onang qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar. Qaysi oilada tug'ilganingdan qat'iy nazar ota-onani ayblashga haqqing yo'q deb o'rgatyapman. Har bitta xatti-harakatingga, ertaga erishadigan muvaffaqiyatingga ham, muvaffaqiyatsizligingga ham o'zing sababchisan deb tushuntiryapman har bitta abituriyentga. Ana azizlar, qanaqa biz o'rgatamiz motivatsiyani abituriyentlarga. Dunyoqarash haqida qisqacha mana. Hayotga bo'lgan munosabat mana. Dunyoda hayotga bo'lgan munosabat ikki xil insonlar bor. Ya'ni men buni masal tariqasida pashsha va asalari, mana bu tomonda qora narsa turgan bu pashsha, bir xil chivin deydi. Pashsha va asalari hikoyasi, masali bu insonlarni dunyoqarashini ko'rsatib beryapti. Qarang, bitta jamiyatda, bitta orolda ham pashsha ham asalari yashar ekan. Pashshadan so'rashibdi, bu jamiyat, bu orol qanaqa desa, hamma joy axlatga bosib yotibdi. Hamma joy axlatga to'la. Men shu axlatdan oziqlanyapman deydi. Asalaridan so'rashibdi, bu jamiyat qanday? Bu orol qanday desa, bu jamiyatda hamma joyda gullar bor. U gullarga qo'nib men shirasini olib oilamni boqyapman deydi. Ana endi qissadan hissa nimaki? Hayotga bunday e'tibor bersangiz, bir xil pashsha sifat insonlar bor, doim noliydi. Ey jamiyat unaqa, davlat unaqa, bizda gaz yo'q, svet yo'q, balo battar. Faqat nolish. Uni noliganini eshitgan farzand ham nolishga o'tadimi? To'g'ri, mana jamiyat dabdalasi chiqyapti. Bunaqa, bunaqa. Hamma noliydi, atrof muhitda noliydi, noliydi, noliydi. Lekin o'sha jamiyatda asalarilar ham bor-ku. Shunaqa insonlar bor. O'sha gaz yo'q, svet yo'q, umuman bir yomon jamiyatda ham asalini, shirasini topib yeydiganlar qancha. Demak, azizlar, dunyoqarashimizni o'zgartirishimiz kerak. Agar biz pashshadek fikrlaydigan bo'lsak, butun jamiyat ko'zimizga xuddi axlat bozordek ko'rinadi. Agar biz ariday fikrlaydigan bo'lsak, jamiyatda o'sha gullar ko'rinishni boshlaydi. Asallar qayerda shirasi bor o'sha joylar ko'rinishni boshlaydi. Mana azizlar, kimlar dars beradi? Mana bizni o'qituvchilar sostav. Demak, vaqtimiz kam qoldi. Endi savol javoblarga bersak vaqtni. Xo'p, loyiha nima uchun aynan target? Nima uchun aynan target? Demak, biz o'zimizni qadriyatlarga ega, qadriyat asosida ishlaymiz. Bu qadriyatlar. Demak, bitta narsani aytib o'tib ketay. Oscar Wilde nima deydi?
kimki doğru karar kabul kılsa muvaffakiyetge erişadi. Doğru karar kabul kılış üçün tecrübe gerek. Tecrübe ise doğru karar kabul kılıştan arttırılır. Bu cüneyen doğru fikir. Lakin ahirge mana trainerler, biznes trainerler ne dedi? Tecrübenizde pulga sot, tecrübeni pulga sotib olish mumkin. Mana şahsan men ham tecrübemi pulga sotyapman. Abituriyentlik paytida erişgan tecrübelerim, talabalik davrida erişgan tecrübelerim, biznes davrida erişgan tecrübelerim, chet eldan o'rgangan tecrübelerim, hamma tecrübemi upakovka qilib men sotyapman. Ya'ni ustozlar shunday dediki, hamma insona xato qilishi shart emas. Xato qilgan insonlarning tajribasini pulga sotib olish mumkin. O'sha insonlar tajribasini pulga sotib olish mumkin. Nimaga hozir mana katta-katta biznesmenlar treninglar o'tishyapti? Ular qilgan xatolarni boshqalar qilmasligi uchun ham o'sha treninglarni o'tishyaptimi? O'sha insonlarning qilgan xatolaridan erishgan muvaffaqiyatlar qaysi yo'l orqali muvaffaqiyatga erishdi? O'shani hozirgi yoshlar eshitadigan bo'lsa, o'sha xatoni qilmasligini harakat qila oladimi? Mana men masalan 2 yil universitetga topshirganman, diplomatiya moliyaga yiqilganman. Va 3-chi yilda Toshkentda Singapur menejmenti Singapurga kirganman. Ana endi men talabalarga nima deyman? Topshirmaysan, to'g'ri Singapurga topshirasan. Ya'ni men qildim xatoni, sen qilmaysan. Ko'rdingizmi? Bir kishi xato qilsin yetadi, hamma abituriyent ham xato qilish kerak degani emas. Faqat chet el universitetlariga tayyorlaymiz yoki chet el universitetlarining Toshkentdagi filiallariga tayyorlaymiz, boshqa institutlarga tayyorlamaymiz. IELTS'dan 8 ball olganlarning kontraktini o'zimiz to'laymiz. Shu Toshkentdagi biz ro'yxat bergan universitetlardan bittasiga kiradigan kontraktini o'zimiz to'laymiz va o'zimizga ishga olib qolamiz. Ish bilan ta'minlaymiz. 7 IELTS'dan 7 olganlarga o'zimizga ishga olib qolishga harakat qilamiz. Agar bizda vakansiya bo'lmasa, boshqa o'quv markazi, hamkor o'quv markazlarimizga tavsiya beramiz. Bizda onlayn ham offline platformaga egamiz. Faqat ingliz tilini o'rganaman deganlar uchun onlayn platformamiz bor. Bemalol onlayn o'rganish mumkin. Sertifikat beramiz. Onlayndan, offlayndan o'qiganlar hammaga sertifikat bera olamiz, chunki biz litsenziya asosida ishlaymiz. Xo'p, mana endi oxirgi slaydimiz azizlar, kurs haqida ma'lumot, to'lovlari haqida ma'lumot. Kursimizni mana 8 oy va plus 1 oy davom etadigan o'sha kasbiy ta'limni kimdir dizaynerlik tanlasa, 1 oy qo'shimcha dars o'tib beriladi. 1 oy qo'shimcha, 1 oy tekin dars o'tib beriladi, ya'ni kasbiy ta'limni rivojlantirish uchun. Kasbiy ta'lim rivojlantirish uchun kursimizning narxi 18 million 50 ming so'm. 18 million 50 ming so'm. 20-chi mana aytdim, 20 dekabrgacha hozir qabul qilamiz, undan keyin qabulni to'xtatamiz va yanvardan qabul boshlanadi. Yanvarda abituriyent 3.0 ga qabul boshlanadi. Ya'ni 10-chi sinflarni olamiz. 11-chi sinfni universitetdan yiqilganlarni ola olmaymiz. Universitetdan yiqilgan 11-chi sinf Qozog'iston, Tojikistonga topshirib qo'yganlar, ular qayta tayyorlanaman deganlar 20 dekabrgacha harakat qilishinglar kerak bo'ladi. 20% chegirma beriladi va 20%dan so'ng 14 million 440 ming so'm bo'ladi kursimiz. Ya'ni hozir siz ulgurib qoladigan bo'lsangiz, 14 million 440 ming so'mga to'lab o'qiysiz. Ya'ni o'sha 9 oylik kursning bittada to'lanadi. Endi imkon qilib berganmiz. Imkon qilib berganmiz 2 ga bo'lib to'lashni. Birinchi qismiga 7 million 220 ming to'lanadi va ikkinchi qismi, ya'ni 1 oydan so'ng 7 million 220 ming to'lash kerak bo'ladi. Chunki biz 1 oy davomida abituriyentlar tekshiramiz. 1 oyda agar biz qoladi desak, uni bo'ynimizga olib qolamiz, tayyorlaymiz, o'qishga kirgishga gaplashamiz. Agar biz tayyor kuchimiz yetmaydi bu abituriyentga, biz o'qitmaymiz deganimizni javob berib o'ramiz. Demak, hozir mana hammalaringizda ekranlaringizda ko'rindi, mana 20% chegirmani olish degan tugma paydo bo'ldi. Yashil shuni bosib ro'yxatdan o'tganlarga biz aloqaga chiqamiz. Hozir konsultantlarimiz soni cheklangan, soat ishlash soati cheklanganligi uchun hammaga ro'yxatga misol uchun 2000 tadan ziyod odam telefon nomeri bazaga tushgan. Bularni hammaga telefon qilishga bizda vaqtimiz yetmaydi. O'shaning uchun kim qiziqib abituriyent tugmanini 20% chegirmani bosib kim ro'yxatdan o'tsa, o'sha insonlarga aloqaga chiqamiz va o'sha insonlar bilan kursimizga yoziladigan bo'lsa, kursga qabul qilib boshlaymiz. Demak, abituriyent loyihamizda kurslari 1 oy oldin boshlanib bo'lgan. Bizda 12 ta odam yig'ilganda kurs ochilib ketaveradi. Har bitta kursda 12 ta, bitta guruhda 12 ta odam bo'ladi aziz. Undan ko'p emas, kam emas, 12 ta bo'ladi. Chunki sifat ustida ishlashimiz kerak. Har bitta o'qituvchi, har bitta o'quvchi bilan yaxshilab ishlashi uchun 12 ta 12 tadan qilib qo'yganmiz.
Başına kaydı. Fakat benim treningim uşa çetel üniversitelerin binosunda bolada, auditoriyalarda bolada, uşalarda. Hemen abiturientimde yığım, ben bitti de ders otamam, bitti de trening kılamam. Bana kimde savol bor? Bir ile yeni savol ilerdi. Kanaka savollar bor. Savolu bir ile. Men ham okum merkez açmakçıman. Toshkentte nimadan başlasam bolada. Men andijonman. Xo'p, demek okum merkez aç bu içe. Qo'limdan kelgan barcha maslahatni beraman, faqat ofisimizga kelishingiz kerak, ofisda gaplashamiz. Psixolog taklif qilgan dizlaru, ha, psixolog bor. IELTS'ga topshirish uchun masalan ozgina gapirishadi, muammosi bor. Inson topshirishi natija ko'ra oladi albatta. Bizda shadowing sistemasi orqali tayyorlaymiz, aynan speakingni rivojlantiradigan shadowing sistemasi orqali IELTS speaking'ni oshirish imkoniyati bor. Men shu targetda ingliz tilini o'qib kelmoqdaman. Shadowing sistemasi menga juda yoqdi. Foydasi katta ekan mezudagi target jamoasi a'zolari katta minnatdorchilik bildiraman. Rahmat, rahmat minnatdorchilik uchun rahmat. Juda ham xursandmiz. Natija ko'rsak xursand bo'lamiz, xudoga shukr. Gapingizni to'g'rilagani uchun uzr. Nima dedi tushunmadim. Gapingizni to'g'rilayotganim uchun uzr. O'zbek maqollarini xato deb emas, oz o'rnida ishlatsa bilish kerak deng. Bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q. Chunki maqollar qaysidir joyda eskiradi azizlar. Jamiyat o'zgaryapti. Jamiyatda dunyo qarash o'zgaryapti insonlarda. Maqollar o'sha davrda yaratilgan maqollar. Qaysidir maqol hozir to'g'ri kelmasligi mumkin. Chunki odamlarda, yoshlarda fikrlashlar buzilib ketyapti. O'shani hisobiga olmani tagida olma tushadi degan maqolni qattiq ushlab olish kerak emas. Umuman qattiq ushlash kerak emas. Ya'ni kuş inide ko'rganini qiladi deb odam o'zidan soqit qiladi ko'p narsani. Mumkin emas unaqa fikrlash. 10-sinflar uchun bola degan abituriyent uchun chegirma erishish uchun qachon to'lov qilish kerak? Ularda ham narx xuddi shundaymi? Demak, abituriyent uchun yo'lda narxi sal boshqacharoq bo'ladi. 12 oy bo'ladi. Abituriyent uchun 12 oy bo'ladi. Darslar rus tilida o'tiladi, yo'q, o'zbek tilida o'tiladi va ingliz tilida o'tiladi. To'lay olmasa, kam ta'minlanganlar uchun chegirmalar bormi? Ofisga kelsangiz, uni ofisda gaplashamiz. Birinchi kursda o'qiyman. Sizlar universitetga perevod qilsa bo'ladimi? Universitetlardan biz so'raganmiz, perevod qaysidirda perevod bor va talablari bor. O'sha talabga javob bersangiz, perevod mumkin. Masalan, uchun Singapurda universitetiga ham perevod qilsa bo'ladi, Westminsterga perevod qilsa bo'ladi. Ularning o'zining talabi bor. Har birta talabini javob bersangiz, qilsa bo'ladi. Agar talabiga javob bermasangiz, o'qib turgan universitetingizni o'sha to'xtatib, abituriyent loyihasiga o'tib tayyorlanib, yaxshi universitetga kirsangiz bo'ladi. Kontraktga 2 marta qarindoshim tushgandi, lekin o'sha vaqt o'qiy olmagan. Hozir davrda kontraktga bo'lgan munosabatingiz. Xo'p, kontraktga bo'lgan munosabatimiz tungi kurslar bormi? Yo'q, tungi kurslar yo'q. Kontraktga bo'lgan munosabat qaysi ma'noda? Masalan, 30 million hech qanaqa qimmat emas, juda zo'r narx. 30 million, 35 million bular juda zo'r narx. Bemalol abituriyent o'zi pul topib, o'zi to'lasa bo'ladigan narx. Chunki ingliz tilini zo'r o'rganing, oyiga kamida 3-4 million pul topasiz. Kamida 3-4 million topasiz. IELTS 7-ga harakat qiling. Mana bo'ldi, boshqa gap yo'q. Zo'r o'rganing ingliz tilini. Ingliz tili bu tirikchilik. Ingliz tili orqali pul topib kontraktingizni to'laysiz. Va'da berishadi hamma o'quv markazlari boshida bir oydan keyin o'zgarishadi. Endi boshqa o'quv markaz haqida men hech narsa deya olmayman. Konkurentlarimiz, chunki men o'quv markaz qancha ko'paysa shuncha menga nima deydi? Yoqadi. Nimaga? Jamiyatga foydasi tegyapti. Qancha o'quv markazi ko'paygani jamiyatga shuncha yaxshi. Darslar necha soatdan bo'ladi? Darslar 2 soat, 1,5 soatdan bo'ladi. Darslardan so'ng, mana shu joyni aytib o'tib ketmadim. Darslarimizdan so'ng bu raspisaniya bo'ladi. 6 kun dars bo'ladi, 1 kun dam bo'ladi. 6 kun dars davomida ketma-ketlik darslar qo'yilgan bo'ladi va darsdan so'ng siz o'zimizning co-working zona qilingan abituriyentlar uchun o'sha co-working zonada o'tirib darslarini, uy vazifalarini shu yerda qilishadi. Qo'shimcha o'qituvchilar biriktirilgan, assistent o'qituvchilar. Assistent o'qituvchilar o'sha o'quvchilarning uy vazifalarini astoydil ishlashi uchun, keyingi darsga hamma bir ovozdan tayyor bo'lib kelishi uchun assistent o'qituvchilar qo'yilgan. Abituriyent uchun qachon boshlanadi? Iltimos narxlari haqida ma'lumot bering. Uni ro'yxatdan o'ting. Konsultantlarimiz xabar beradi. Hozir biz abituriyent 2.0 da webinaridamiz. 3.0 da webinarni tez kunlarda qilamiz. O'shanda to'liq ma'lumot beraman, chunki abituriyent 3.0 da yana ham o'zgarishlar bor, yana ham qo'shimchalar bor. Bu 12 oy bo'ladi. 12 oy plus 2 oy praktika oyi bo'ladi. Kasbiy ta'lim yo'nalishimizda 2 oylik praktika qilganmiz. Ya'ni obshi hisobda 14 oy bo'ladi. Ana u boshqacha bo'ladi.
Endi biz hozirgi 8 oy qilganimiz vaqt kam. Bu yil kirmoqchi bo'lgan abituriyentlar vaqt kamligi evaziga 8 oy qilganmiz. Lekin abituriyent uchun loyihamiz bu haqiqiy bayvoy loyiha bo'ladi. Ham praktika bor ichida, ham o'qitish bor 12 oy. Zo'r universitet ichida tog'ga boradigan darslarimiz bor. Abituriyent uchun yo'lda uje yiliga 2 marta tog'ga boradigan darslarimiz bor. Chet elga chiqadigan darslarimiz bor. Vashi zo'r loyiha qilganmiz 3 yilda. Unda faqat 10-chi sinfda olamiz. Boshqa faqat 10-chi sinflar butun respublika bo'ylab 10-chi sinflarda olamiz. Maktabini onlaynga o'tkazsa bo'ladi, onlayn o'qishadi. Hozirgi kunda abituriyentlarimiz, maktabda o'qiyotgan abituriyentlarimiz maktabga biz spravkalar qilib berganmiz. Biz endi litsenziya asosida qonuniy ishlaganligimiz uchun maktablarga bemalol spravka qilib beryapmizki, maktab o'quvchisi bizda maktab paytini bizda darsda o'tirganligi sababli maktabdan ozod qilish uchun. Xo'p, 14 million menimcha qimmat katta summa. Endi siz o'ylab ko'ring, 14 millionni kimdir bir kunda topa olasiz. O'shanaqa darajaga yetishaman deb harakat qiling. 14 millionni ichida nechta insonlar xizmatda, nechta o'qituvchilar biriktirilgan, tog'ga ketadigan xarajatlar ichida bu ancha arzon, 14 million arzon. O'zi 18 million hisoblaganimiz 18 million chiqqan. Hozir 20% chegirmadan 14 million qilganmiz. Qozog'istonda siz aytgan universitetlarga perevod qilsa bo'ladimi? Qozog'istondan. Unisini bilmadim, uni surishtirish kerak chunki to'g'risi umuman bilgim ham kelmaydi, aniqlangim ham kelmaydi shu Qozog'iston universitetlarini. Men yanvarda boraman shu sababli siz bilan yanvarda ko'rishmoqchiman o'quv markaz ochish haqida. Bemalol kelsangiz bo'ladi. Boshingiz 7 oy qoladi-yu. Qanaqasiga 8 oy darslar yanvardan boshlansa avgustgacha 7 oy bor. Darslar dekabrdan boshlangan, o'zingizda darslar boshlanib bo'lgan. Va bitta narsani hisobga olaylik, hozir ingliz tilidan 0 bo'lgan bolalarni abituriyent 2 0 ga olmaymiz. Ingliz tilidan vaqti 0 bo'lganlarni umuman olmaymiz. Biz tekshirib olamiz abituriyent loyihasiga, hech bo'lmaganda bir elementary darajada ingliz tilini biladigan odamlarni olamiz hozir. Chunki vaqtimiz juda ham kam, bunaqa kam surokda biz IELTS'dan eng kamida 6 olishimiz kerak universitetga kirish uchun. Shunday ekan, ingliz tilidan butunlay 0 bo'lgan insonlar ularni qabul qilmaymiz. Ular abituriyent 3 0 ga qabul qilamiz. Webinar saqlanib qoladi. Saqlanib bo'ladi, YouTube'da saqlanib bo'ladi, YouTube'da qoladi. Menimcha kurslaringiz narxi biroz qimmat, mayli, u sizning fikringiz qimmat. Lekin bizning fikrimizcha, bizda o'qiyotgan insonlarning fikricha kursimiz ancha arzon. Siz bu summaga oladigan qiymatni baho bering. Siz kursimizni puli haqida baho bermang. Bu kurs orqali nima olishingiz yoki farzandingiz nima o'rganishini bahosini bering. Biz shu pulni topishni ham o'rgatamiz, deyapmiz. Kasbiy ta'limni o'rgatamiz, deyapmiz. Xo'p, keyingi savol. 9-chi sinflarda olasizlarmi? Yo'q, 9-chi sinfda olmaymiz. Manzil qayerda? Sebzorda joylashgan filialimizda bo'ladi. Toshkentda 4 filial bor, Aziz, Target 4 filialimiz bor. Aynan Sebzor filialda abituriyent 2.0 loyihasi bo'ladi. Qolgan filiallarimiz til kurslari. Shunga siz bilan qanday bog'lansa bo'ladi? Telegram kanallar bormi? Iltimos ayting. Bor, Telegram hammasi bor. Telegram, Target, hozir mana bizda mentorlarimiz yozib olinglar Target kanalimizda. Target Telegramdan Target Edu deb yozsangiz, Target Education deb yozsangiz, biz Telegram kanallarimiz bemalol chiqadi va konsultantlarimizda ham bemalol aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Mana hali men nomer chiqarib qo'yay. Mana kurs qimmat deganlarga mana slaytimiz ham bor edi. Mana men trening kurslarim nech puldan o'taman, ingliz tili nech pul bizda, matematika alohida kurslarimizni narxlarini ham mana chiqarib qo'ydim ekranlarga. Shuni qarab ko'rishingiz mumkin. Xo'p, va bizga bog'lanish uchun mana telefon nomer, mana telefon aynan konsultantlarimizga bog'lanish uchun telefon nomer. Oyiga qancha 3 0 ni. Oyiga taxminan 20 million yaqin bo'ladi. Abituriyent 3.0 loyihamiz 20 million atrofida bo'ladi. Chunki 12 oy plus 2 oy nimasi bilan amaliyot bilan Instagramdagi linklaringiz, Target Edu, Instagramda Target Edu. Xo'p, demak azizlar, vaqtimiz bo'lib qoldi. Demak, to'xtatishga majburman. Qolgan savollarni konsultantlarimizga beringlar, bemalol menga shaxsan o'zimga bo'ladigan savollarni Telegram orqali yo'llashingiz mumkin bo'ladi. Telegram botimiz orqali bemalol yo'llanadi. Telegram botimiz bor, 6 oyda ham tayyorlasa bo'ladimi? Darajasiga bog'liq, azizlar darajasiga bog'liq 6 oyda bo'lish uchun. Birinchi oydan so'ng o'qishni to'xtatilsa, qolgan pul miqdori albatta qaytariladi-da. Pul qaytariladi. Yuridik shartnoma asosida mana yozib qo'yganmiz. Yuridik shartnoma asosida biz ishlaymiz. Yuridik shartnoma bu sizni va bizni strahovkamizning to'langan pulingizni qaytarib olishingizga bo'lgan imkoniyatingiz.
MDS may oyda bo'ladi-yu, may oydan boshlanadi, bo'ladi emas, may oyidan boshlanib, avgustgacha bo'ladi MDS'da qabul. 20% chegirmada o'qish uchun chegirma olish tugmasini bosing. Ha. O tak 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 tak. Bizda abituriyentlarimiz may oyidan IELTS'ga topshirish boshlanadi, azizlar. May oyidan biz hamma abituriyentlarimizni birma-bir IELTS'ga registratsiya qilib, IELTS topshirishni boshlaymiz. Maqsad o'qishga kirgizish, kelishuvimiz shunaqa. O'qishga kirgizamiz, keyin qo'yib yuboramiz abituriyent. Westminster, keyingi vebinarlarimizni kuzating, Westminster haqida bo'ladi. Singapur, Westminster, Inha, Turin, Yeoju, Tim, Amiti universitetlari, mana shu universitetlar bilan biz pashtaga hamkorlik o'rnatyapmiz. Ko'pchilik uchun hamkorligimiz bor. Hammasi, yotoqxona bormi? Bor, yotoqxona muammo emas, azizlar. Viloyatdan keladiganlar bemalol muammo emas. Qaysi institutga kirgizasizlar? Ha, siz endi kirdizmi deyman. Qaysi institutga kirgizasizlar deb yozibdi. Faqat chet el institutlari va Toshkentdagi chet el institutlari. IELTS uchun ham darslar bormi? IELTS uchun alohida kurslarimiz bor. Studentlar, o'qishni bitirganlar, magistraturaga harakat qilmoqchi bo'lganlar uchun alohida IELTS kurslarimiz bor, azizlar. Bo'ldi, bo'lmasam barchalaringizga kattakon rahmat, minnatdorman. Ajratgan vaqtinglarga rozi bo'lasizlar. Men bergan bilimimizga, bergan ma'lumotlarimizga biz ham rozimiz. Barchalaringizni Abitur loyihasida kutib qolamiz. Sog' bo'linglar. Chegirma tugmasini bosish esdan chiqmasin, azizlar. Chegirmani kim bossa, o'shanga biz aloqaga chiqamiz. Shunday ekan, hamma chegirmani bosishini kutib qolaman. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Rahmat.